oroba 'oroba oroba mahmud olaqosh peshonamdagi nur birinchi qism bismillah bu ovoz meniki edi samolyotdan tushgach meni, meni kutib turgan mashinaning yoniga borib bismillah deya unga chiqqandim qanchalik zamonaviy va madaniyatli bo'lishimga qaramay ba'zi an'ana -ana va urf odatlarimizga sodiqligimdan zavq tuyardim juma namoziga borish hamda har bir ishni bismillah bilan boshlashni menga rahmatli otam o'rgatgan edi yoshligimdan juma namozlariga bora boshlagandim o'smirlik yillarim ulg'ayib jiddiy odam bo'lganimdan so'ng ham juma namozlariga borishni kanda qilmadim bundoq eslasam naq 25 yil bo'libdi hozir <muchos> 37 yoshdaman demak 25-27 yildirki juma kunlari muntazam masjidga boraman ba'zi bir o'zini bilmaydigan xudo bexabarlarni o'ylasam o'z holimdan faxrlanar g'ururlanar edim Aytishki oson 27 yetti yila shuncha muddat ichida boy juda boy kishi bo'lganimga qaramay bu boylik tufayli o'zimni yo'qotib qo'ymagan bu boylik sabab yo'ldan ozmagan edim yana juma namozlariga borar o'zimga o'xshagan kishilar bilan birga namoz o'qir edim ulardek yoxud ulardan biri bo'lmaganim holda go'yo ulardan biridek oralariga qarishib, alloh qabul qilsin deya qo'limni siqmoqchi bo'lganlarga qo'l berardim ko'rsatayotganim bu tavozeni hech shubhasiz alloh yoqtiradigan tavoze deb bilardim taqsir qayerga boramiz Mandara aeroportidan chiqayotgan edik xayolimga birinchi bo'lib huliyo keyin bolalarim undan keyin ishim so'ngra umr yo'ldoshim shirin keldi biroz o'ylagach javob berdim qozi amirga bu rejam o'zimga ma'qul keldi bir boshliq sifatida har doimgidek eng avvalo ishimni o'ylagan edim zotan ishimni no muhim deb bilganimdan unga jiddiy yondashganimdan izmirdagi ilg'or tekstilchilardan biriga aylanganimni bilardim qozamirdagi yangi fabrikamizni ko'rmoqchi edim xorijda menga berilgan ma'lumotga ko'ra uch to'rt kun oldin fabrika faoliyat boshlashi kerak edi inshaalloh xayrli bo'lishi kerak mening mulkim fabrikaga keldik mashinadan tushgach to'xtadim atrofga boqdim bog'ni tartiblashdan tashqari hamma ish bitgan edi nega yolg'on so'zlay fabrikaga qaraganimda ko'ksim g'ururga to'lganini his qildim 5 qavatli ulkan bir bino qat rostlagan edi ushbu inshoot mening mulkim edi balki g'alati eshdilar biroq xuddi mening bir a'zoyim bir bo'lagim kabi edi bu bino bu ulkan binoni o'zimga nisbat berib o'zim bilan butunlashtirib bu bino bilan yanada ulg'aygan yanada yuksalgan yanada haybat kasb etganda edim go'yo Kelganini ko'rgan mas'ul xodimlar tashqariga otilib chiqqancha bozordagi dallolga o'xshab bor ovozda baqira boshladi xush kelibsiz taqsir xush kelibsiz saljuqbey marhabo bir vaqtlar men ham ularga o'xshardim boshlig'im huzurida ta'zim qilar ichimda esa buni aslo xohlamasdim ajabo bular ham meningdek istaklarga qarshi holda ta'zimdamikan Xadik bilan ularning ko'zlariga tikildim sezdirishmasdi mug'ambirlar men ham aslida xuddi ulardek sezdirmagan edim boshimni ohista qimirlatib xush ko'rdik dedim eng faxriy ishchim bo'lgan najotbek qo'lida antiqa obdasta tutgancha chiqib keldi barakalloh dedim ichimda barakalloh najotbek obdastada iliq suv bo'lishi kerak bir lahza junubmanmi yo'qmi deya o'ylanib qoldim junub emasdim lekin nimaga shunday xayolga borganimdan hayronman aslo junub holatda <melodicolo> yurmas edim <melodicolo> balki bu shaytonning vasvasasi edi masjid orqa tomonda taqsir barchamiz o'sha tomonga yurdik fabrika ortiga ajoyib bir masjid qurilgan edi atrofimdagilarning yordami bilan kostyumimni paypoqlarimni yechib qo'llarimni yuvdim masjidda ikki rakat namoz o'qish uchun tahorat qilmoqchi edim bu saboqni tarixdan olgandim fotih Sultan mahmudxon istanbulni fath qilgan kuni avval ikki rakat namoz o'qib keyin taxtga o'tirgan ekan qanchalar yuksak axloq va buyuk tavozeyning namunasi edi bu holat tarixdan ko'p narsalarni unutgan bo’lsanda buni unutmagan va go'zal ibratdan o'rnak olgan edim jumladan bundan 2 yil oldin qurdirganim ulkan maishiy xizmat uyiga ham masjidda 2 rakat shukr namozini o'qiganimdan keyin kirgan edim mana sochig'ingiz taqsir yuz qo'limni artgach masjidga bordim men tahorat olayotganimda kimdir masjidga kirib mushkambar sepgan shekilli ichkaridan xushbo'y hid taralar edi ikki rakat namoz o'qib bo'lgach o'tirgancha allohni zikr qildim lablarimga tabassum yoyildi chunki shu tobda olamlar parvardigori allohning harakatchan va g'ayratli quli ekanimni his qilgandim allohning borligiga qanday ishonsam uning marhamati buyuk ekaniga ham shunday ishonar edim masjiddan chiqib fabrikaga yo'l oldim ombor sifatida foydalaniladigan yer to'liga tushmasdan qolgan 4 qavatni aylanib chiqdim bechora ishchilar meni ko'rib nima qilishlarini bilmay hayajonlanib qolishdi fabrikada taxminan 300, 400 kishi ishlashi kerak edi bu yerda nechta ishchi işte bor 430 ta janob 432 ta. 432 ta de deb aniq javob bergan mening mas'ul xodimim edi albatta u aytgan raqam to'g'ri edi yuqori qavatga chiqdik eng yuqori qavatda joylashgan shaxsiy xonamning eshigida chiroyli bir qiz kutib turardi bu yangi kotibam bo'lib 20 yoshlarda bo'lsa kerak xonamning eshigini ozgina ochib o'zi orqaga tisarildi va ogvozini ingichkalatib xush kelibsiz janob dedi men bunaqa yasama iltifotlarni yoqtirmayman o'z ovozing bilan gapir degancha ichkariga kirdim fabrikada uzoq qolmoqchi emasdim shuning uchun o'z joyimga o'tmasdan kiraverishdagi o'rindiqlardan biriga omonat o'tirdim og'zimdagi sigaretning achim siq tami bor edi chips hamda qahva keltirishlarini so'radim <laughs> kotiba qiz xafa bir <laughs> kayfiyatda yonimga <laughs> keldi janob do'xtiringiz zakibey ikki kundan buyon sizni so'rab qo'ng'iroq qiladi ko'rishmoqchi ekan xavotir bir lahza o'yga toldim men bilan nega ko'rishmoqchi ekanini tushuna olmadim xorijga ketishdan oldin shirin bilan birga uning qabuliga borgandik xotinimning bezovtaligiga sabab ayollar kasalligi ekan o'shanda men ham boshimdagi og'riqdan shikoyat qilganim bois ba'zi tekshiruvlardan o'tgandim boshimni rentgen qilishgan edi yoki shirinning ahvoli og'irlashganmikin yoki bolalarim betobmikin uyga qo'ng'iroq qil shoshmacha nega uyga qo'ng'iroq qildiryapman oldin do'xtir bilan gaplashishim lozimku yo'q yo'q do'xtirga qo'ng'iroq qil u bilan suhbatimiz qisqagina bo'ldi muammo menga tegishli ekanini zudlik bilan uchrashishimiz lozimligini aytdi uyga qaytayotib huzuriga kiradigan bo'ldim nima bo'lishi mumkin bu haqda boshqa o'ylashni to'g'rirog'i vahimaga tushishni istamadim chipsdan bir ikki dona cho'qilib fabrikadan chiqdim muolajaxonaga yetib kelganimda soat kechki oldilar edi do'xtirning o'zi eshikda kutib oldi va xonasiga boshladi ochig'i do'xtirlarni umuman yoqtirmas edim egnidagi oq xalatlari menga kasallarni va xastalikni eslatardi shuningdek doktorga borishni istamaganlarning imom domlaga ro'para bo'lishlarini ham bilar edim shu sabab qora chakmon kiygan imom bilan oppoq xalat kiygan doktorni yonma yon ko'z oldimga keltirsam doktor ko'zimga issiq ko'rinar <laughs> <laughs> va darhol doktorga <laughs> borishni tanlagan bo'lardim saljuqbey nima ichasiz fabrikada qahva buyurib ichmasdan bu yerga kelgandim qahva biroz viski buyursangiz ham bo'lardi derazadan tashqariga qaradim atrof hali yop yorug' edi va men kunduz kuni aroq ichishni va ichkilik ichadiganlarni hech yoqtirmas edim yo'q yo'q qahva yaxshi doktor telefon tugmasini bosib kotibaga xabar buyurdi ikkimiz ham jim o'tirardik albatta doktor so'z boshlashi kerak u ham buni bilardi nihoyat jimlikni buzdi janob siz bilan bu mavzuda gaplashishga majbur ekanimdan xafaman do'xtirning shunday deb jim bo'lib qolishidan xavotirlanib yuragim siqildi davom eting miya rentgen tasvirlaringizni qayta qayta tekshirdik bilasizmi boshingizdagi og'riq miyadagi o'sma tufayli ekan Doktorning aytganlaridan faqatgina bir so'z yolg'iz bir kalima miltiqdan otilgan o'qdek idrokimga urilgan edi o'sma <usma> yo robbim deya pichirladim quloqlarim shang'illab ko'z oldim xiralasha boshladi ko'zimga ko'rinayotgan jamiki narsalar bir zumda bir biriga qorishib ketdi gapini davom ettirayotgan doktirning biror so'zi qulog'imga kirmas faqat ba'zi bir dahshatli so'zlargina eshitilib qolar edi o'sma oqibati yomon umid qilish qiyin jumlalar ichida anglayotganim bu so'zlar xuddi xanjar kabi yuragimga sanchilardi yengilgina silkinib o'zimni qo'lga olishga urindim nima bo'lyapti bu ahmoq do'xtir menga nimalar deyapti o'zi tibbiy atamlar bilan so'zini davom ettirayotgan dokxtir ko'zimga meni o'limga hukm qilgan zolim hakamdek ko'rinardi ahmoqligini qarang bu siz qo'ygan tashxismi afsus siz xorijda ekaningizda uch bor qayta tekshiruv o'tkazdik har uchalasida ham bir xil natija miyangizdagi o'smani operatsiya qilishning iloji yo'qligi aniqlandi ikkimiz ham jim <imit> qoldik doktor so'zini tugatgan umid yo'qligini takror takror aytgan bo'lsa-da, so'radim nima maslahat berasiz Doktor bir oz qiynalib javob bersa kerak deb o'ylagandim u esa shu ondayoq ko'zlarimga tikilgancha to'laqonli yashash ayishingizni surib qolishni dedi to'laqonli yashash bu javobning ma'nosini yaxshi bilardim o'limi yaqin qolgan kishilarga beriladigan javob edi bu ilk bora o'zimga achinganimni his qildim bu tuyg'ulardan qutulishni istardim shuningdek yana men bilolmagan bilolmaydigan bir savol ham bor edi qancha ayshimni surib qancha vaqt yashay olar ekanman til uchida turgan bu savolni og'zimdan chiqarolmas edim do'xtirdan buning javobini aslo aslo so'ramagan bo'lar edim ammo savol berishdan o'zimni tiyolmadim qancha olti oy balki bir yil olti oy bir yuz sakson kun olgan ba'zi mahsulotlarimizning o'rtacha to'lov muddati qadar zehnimda bir yuzi sakson faqatgina bir yuzi sakson kun degan alahsirash aylanarkan bir kunning qanchalik qisqaligini o'ylar edim eshik ochildi qo'lida ikkita qahva tutgancha kotiba qisqirdi hech narsa demay o'rnimdan turdim og'ir og'ir odimlar bilan ochiq qolgan eshikdan tashqariga chiqdim mashinaning yoniga borishim bilan haydovchim eshikni ochdi mashina oldida uch to'rt daqiqa tik turgach haydovchimga sen ketaver dedimda de. bayroq ko'chasi bo'ylab keta boshladim yarim soatlar o'tsada hamon ohista odimlab borar nima uchun qayerga ketayotganimni no o'zim ham bilmasdim qizil bayroq bo'ylab kordon ko'chasiga undan qo'noq ko'chasiga chiqib oldim ohista yurar o'zimga hech narsani o'ylama hech qanday xavotirga tushma deya uqtirib borardim chunki bu haqda o'ylashni istamasdim bu holat menga begona bo'lmagan ya'ni qaysidir filmda ko'rganim fojiyaga aynan mos keladigan holat edi film qahramoni doktorga boradi do'xtir unga juda qisqa muddat ichida hayot bilan vidolashajagini bildiradi film qahramonining holatini tasavvur qilayotgandirsiz yuzida g'am tashvish ko'zlarida qayg'u filmni tomosha qilarkanman qo'limdagi bodroqni chaynagancha qahramonning ruhiyatini tushunishga harakat qilar edim albatta ortiqcha qiyinchiliklarsiz uning ruhiyatini bir zumda anglagan edim film qahramoni nimalar his qilganini so'zsiz anglayotgandim so'ng esa xuddi shu manzarani ko'ra turib qahramonning holini anglab turib bodroqni chaynashda davom etgan mazali tamini tuyib to'yib sharbat ichgan edim va birdan o'zimni o'zim tergay boshladim bu holatni his qilish uning ruhiyatini anglash nima degani o'zi filmlarda ko'rib kitoblarda o'qish bilan ushbu og'ir holatni inson his qila oladimi albatta yo'q boshqaga kelgan o'lim xabari bilan o'lim va o'lmoqning nima ekanini his qila olish birov cho'kkan dengizda uning o'rniga suvga botishdek, butqul cho'ka olishdek bir gap boshqalarning o'limini kuzatish o'zgalarning o'lishini o'ylash o'limga shunchaki bir boshqacha yondashish ekan holatimni chuqur mulohaza qildim va tez tez eshitadiganim o'zim ham tez tez takrorlaydiganim ba'zi ifodalar bor ekanini tushundim hamma inson albatta o'ladi barcha albatta o'limning ta'mini totadi va hech shubhasiz men ham o'laman naqadar betayin qanchalar ma'nosiz so'zlar bular deb o'ylar edima holbuki bu, bu so'zlarning ma'nosini endi tushunib yetdim o'lim so'zining haqiqatini endi his qildim o'limning nima ekanini endi angladim kelajakda o'lim bilan albatta yuzma yuz keladigan maxluq ekanimni shunda tushunib yetdim o'limning ne ekanini va o'lishni xudo haqqi endi his qildim doktorning og'zidan chiqqan o'sma kalimasi go'yo ko'rinmas bir xanjardek vujudimning shox tomirini qirqib yuborgan edi bir so'z bittagina so'z bu tomirning qirqilishiga kifoya qilgan edi o'sma holbuki bu kalimani ko'p bor eshitganman so'nggi bor eshitganimning avvalgilaridan yagona farqi esa ushbu so'zning menga taalluqli ekani edi o'smaning nima ekanini ba'zi insonlardan ko'ra yaxshiroq biladigan doktorlar ham hech shubhasiz hatto unga chalingan bemor uchun bu qanday ta'sir qilishini bilishmasdi jumladan doktor zakibey ham zo'rma zo'raka bir achinish bilan menga qaragan xuddi soatining necha bo'lganini aytayotgandek bag'oyat xotirjam gapirgan edi boshingizdagi og'riqning sababi afsuski o'sma befarosat buni aytishning boshqacharoq yo'li uslubi yo'qmidi qilichni avval qinida ko'rsatib keyin sekin asta chiqargan yaxshimasmi? tun qorong'usida olovdek porlagan qilich bilan qarshimdan chiqib yo'limni to'sishdan maqsad nima edi afsus o'sma ha shu birgina so'z sabab hamma narsani tutib turgan bir rishta cho'rt kesilgan edi bu so'z bilan shoh tomirim jon tomirim uzilgan ichim qo'rquv va dahshat bilan to'lgan edi ammo meni qo'rquvga solgan narsa nima edi qirqilgan jon tomirimdan nima oqayotgan edi jonmi qonmi yeringmi suvmi havomi yo'q bularning hech biri oqmayotgandi qirqilgan jon tomirim ichidan faqat bir narsa yagona narsa oqardi yo'qlik tomirimdan oqayotgan yo'qlik bir onda ichimni qo'rquvga to'ldirgan meni dahshatga solgan edi aqlimni taniganimdan buyon menda mavjud bo'lgan bu yo'qlik qo'rquvi ichimdagi yo'qlik tuyg'usining ulkan zaxirasi bilan zabt etilgan shakl ekan bir so'z bittagina so'z bilan ulkan to'g'on qulagan vayron bo'lgan va yo'qlik tuyg'usi toshqin sel kabi hamma narsani bosib ketgandi shu yosh qadar o'lim o'lim deyilganida de, ko'z oldimga keltirganim kichkina tugun bittagina so'z zarbidan ochilib ketgan va shu kichik tugundagi ko'rinmas ma'no butun bir koinotni to'ldirib yuborgan edi qo'noq ko'chasiga o'rnatilgan soatning yoniga yetib keldim soat uch yarimni ko'rsatardi to'xtab qolgan bo'lishi kerak ammo vaqt o'tayotgan edi har bir o'tgan soniya meni o'limga yaqinlashtirardi buning farqiga ilk bora borayotgandim juda qiziq shunday emasmi bugungacha yuzlab oy minglab kunni yashagan bo'lsamda yashab o'tgan har lahzam har bir kunim meni o'limga yaqinlashtirayotganini endi anglab yetgan edim go'yoki cheksiz dengizda suzayotganga o'xshaymiz olgan har bir nafasimiz bilan bir quloch otayotgan otgan har bir qulochimiz bilan qirg'oqqa aniqrog'i tuproqqa yanada aniqrog'i qabrga yaqinlashayotgandekmiz aksariyat insonlar qirg'oqni ko'rmagan ko'rishni istamagan bir holatda to'satdan qirg'oqqa ro'para bo'lib bir zumda o'zlarini qirg'oqda qabrda ko'radilar mening holatim tamoman boshqacha edi doktor degan kuzatuvchim men aslo kutmagan bir paytda qulog'imga egilgancha xayolimga ham keltirmaganim bir xabarni yetkazdi Qirqoq ko'rindi Qirqoq ko'rindi ha tilginang kesilgura eh qirqoqni ko'rsatmay baloginaga yo'l a soat 24:30. yarim tun katta efes mehmonxonasidaman sharob ichishni istayotganimdan qaysi mayxonaga borishni o'ylay boshladim ammo birorta restoran birorta mayxona ma'qul bo'lmadi to'g'rirog'i odamlar bilan birga o'tirish ular bilan birga ichishni istamas edim ayni paytda men barcha kimsalarga barcha esa menga begonalashgandek edi hech narsa bo'lmagandek va hech narsa bo'lmaydigandek u yoqdan bu yoqqa yugurayotgan odamlar o'zimga boshqa bir sayyoraning o'zgacha jonizotlaridek ko'rina boshlagandi yolg'iz qolishni istardim odamlarni ko'z oldimga keltirdim miyasiz yashayotganlari ko'p edi biroq baribir miyalari bor edi ularning hech ishlatilmagan yap yangi miyalari men aljiray boshlagandim endi yotib uxlashim kerak mehmonxonadan kunduzi soat 11 lar atrofida chiqdim eng avval uyga borib bolalarimni ko'rishni o'yladim ichimga chiroq yoqsa yorishmas darajada g'amgin edim bu holatda bolalarimga ko'rinishni istamadim shu bois avval doktorga uchrashni ma'qul ko'rdim kechagidan ko'ra ancha sokin holatda edim Doktorimning so'zlarini diqqat bilan tingladim miyamdagi shish peshona tarafimda ekan o'sma o'ta qaltis yerda joylashganidan uni olib tashlash imkonsiz emish hatto yevropa va amerika tibbiyoti ham bu muammo qarshisida ojiz ekan men yevropaga ham amerikaga ham bormadim avval istanbulga u yerdan anqaraga o'tdim bir hafta ichida mutaxassislar yordamida rentgen suratlarini chiqartirdim barcha professorlarning xulosalari zakiybekniki bilan deyarli bir xil edi shunday qilib bir hafta davom etgan yugur yugurlarim natijasi qolgan olti oy umrimdan yana bir haftaning kamaygani edi izmirga e qaytib soch soqolimni tartibga keltirganimdan so'ng bir dasta gul bilan uyga yo'l oldim oilamdagilarni kasalligimdan voqif qilishni istamadim zakibekni ham bu xususida ogohlantirib qo'ydim eshik oldiga kelganimda esa yuragimning hayajondan portlab urayotganini yanada qattiqroq his qildim o'zimni qo'lga olishga urinib bir muddat turib qoldim so'ng qo'ng'iroqni bosdim eshikni shirin ochdi assalomu As alaykum degach xush kelibsiz hayotim deya sekingina shivirladi jilmaydim qo'limdagi gulni uzatar <laughs> ekanman xush ko'rdik <laughs> dedim gulni olayotib ko'zlari quvonchdan portlab <laughs> ketdi u oramizdagi <laughs> bunday iliq munosabatlardan behad sevinardi kechki ovqatni yeyish uchun to'planib o'tirishgan ekan birinchi bo'lib o'g'lim qudsal peshvoz chiqdi assalomu alaykum polvonim dedim vaalaykum assalom dadajon deya qo'limni o'pdi u bilan shunday salomlashishni yoqtiraman o'g'limda bobolarimizdan meros qolgan urf odatlarimizni ko'rishni istardim assalomu alaykum dadajon xush kelibsiz bu mayin ovoz qizim osmonniki edi unga suyukli onajonimning ismlarini qo'ygandik xush ko'rdik sultonim deya uni bag'rimga bosdim uyimizning sultoni edi u xo'sh qandaysan sultonim deb erkaladim javob bermadi shiringina jilmayib meni o'pib qo'ydi birgalikda ovqatlanish xonasiga kirdik bir ikki luqma yeyish bilan kifoyalandim kifoyalandimda bolalarimni kuzata boshladim ilgari bolalarimga qaraganimda kelajakka oid rejalar haqida xayol surardim suyukli qizim katta bo'lsa onasidek hatto onasidan da oqila beka bo'ladi uni o'zim turmushga uzatib benihoya go'zal shinam uy olib bermoqchi edim bir quchog'imda nabiramni olib ikkinchi qo'limda qizimni quchgancha sayrga chiqishni orzu qilgan edim arslondek o'g'lim qutsilni esa bilimli tarbiyali ishbilarmon qilib yetishtirmoqchi edim barcha ishlarimni unga topshirganimdan keyin ulkan bir yaxta qurdirib dunyo bo'ylab ikki uch yillik sayohatga chiqmoqchi edim biroq barchasi chippakka chiqqandi bolalarimga qarar ekanman 6 oydan nariyog'ini ko'ra olmasdim qalbim vayron bo'lgandi Ruparimda ovqatlanayotgan 2 farzandim emas otalaridan erta ayrilgan 8 va 11 yoshli yetimlarni ko'rardim g'alati bo'lib ketdim bo'g'zimga achib bir narsa tiqilib qolgandek tuyuldi butun yuzimga harorat yoyilgan ich İç ichimdan toshib kelayotgan qaynoq bir narsa ko'zlarimni to'ldirayotganini his qildim men yig'layotgandim og'zimni bekitib darhol o'rnimdan turdim negadir ko'nglim behuzur bo'lyapti dedimda de, o'zimni vanna xonaga urdim eshikni bekitishim barobarida ko'z yoshlarim seldek quyildi necha yillarki yig'i nima ekanini bilmagan yani meningdek baxtiyor inson to'yib to'yib yig'lar edi ovozimni bosishga nechog'lik urinmay o'krab o'krab yig'ladim tashqariga eshittirmaslik uchun jumraklarni oxirigacha ochib yubordim tepadan favvoradek otilib tushayotgan suv ostiga kiyimlarim bilan kirar ekanman nima qilayotganimni fahmlashdan ojiz edim shiddat bilan oqayotgan suv ko'z yoshlarimga qorishib yuzimni yuvardi menga nima bo'ldi ne qo'yga tushdim ha vannada ikki bukilib o'tirgancha sel bo'lib yig'layotgan bu odam ko'pchilik unga hasad qiladigan va uning o'rnida bo'lishni istaydigan bir janob katta ishbilarmon saljuqbey edi har bir inson o'ziga bir olam albatta bu tashqi ko'rinishim edi ichki dunyomda esa allaqachon qiyomat qopgan qiyomatdan keyingi sukunat hukmron edi go'yo istasam ham istamasam ham to'xtovsiz o'lim hamda o'lishim haqida o'ylar chikip, edim hamma narsaga ana shu o'lim tushunchasi bilan yondashar har bir narsani o'lim tushunchasidan kelib chiqib mushohada qilardim fabrikaga borgach o'zimdagi bu o'zgarishni yanada aniq his qildim go'yo boshqa birovning fabrikasiga kirgandek edim atrofimga boqarkanman ish xususida hech qachon bunday begham beparvo bo'lganimni eslay olmayman meni hech narsa qiziqtirmay qo'ygandi yetti ming besh yuz kishiga mo'ljallangan belchiqa buyurtmasi ikki kun o'tgan bo'lishiga qaramay hanuz tayyor emasdi sababini ham so'rab o'tirmasdan hech qisi yo'q dedim qo'l ostimdagilarning hayrati ko'zlarida namoyon edi ilgari bunday holatda hattoki sababli bo'lsa ham o'ta talabchanligim tufayli xodimlarni jazosiz qoldirmasdim fabrikada uzoq vaqt aylanib yurdim ilgari ishchilardan ko'ra qilingan ishlarga ko'proq e'tibor berardim endi esa meni ish iş emas ishchilar ko'proq qiziqtirar ularni yaqinroqdan tanishga harakat qilardim ularning hech biri boshqasiga o'xshamas har biri bir olam edi so'nggi o'n yil ichida insonlardan ancha uzoqlashganimni his qildim ellikta ishchi yo'q yuzta ishchi oling der edim xodimlar bilan shug'ullanadigan yordamchimga ge. buni gapirar ekanman ko'z o'ngimda faqatgina bir guruh jonizotlar namoyon bo'lardi men uchun ishlaydigan hamda men tufayli kun kechiradigan bir guruh insonlar holbuki ularning har biri o'zgacha bir olam edi ishchilarga bir boshliq nazari bilan emas ruhiyat e'tibori ila qararkanman zehnim ko'zgusining o'zga o'zga inson qiyofalari bilan to'lganini his qildim fabrikani aylanar ekanman o'z o'zimga ishchilar juda ko'p ekan ku der edim ishlayotgan bir ishchidan so'radim kim uchun ishlayapsan u bir muddat nima deyishni bilmay hayajonlanib turdi da soxta bir kulgu bilan siz uchun janob deya javob berdi obbo yolg'onchi aytgan so'zi to'g'ri biroq o'zi yolg'onchi edi uning javobini eshitgan bir nechta ishchilar ham kulimsirashdi yuzida tabassum aks etmagan bir ishchiga ko'zim tushdi uning yoniga borib so'radim isming nima o'ylab ham o'tirmasdan javob berdi ishchi uning bu javobi kulgimni qistatgan edi ayni savolni unga ham berdim sen kim uchun ishlayapsan bag'oyat xotirjam va jiddiy qiyofada javob berdi oilam uchun bu javob menga nihoyatda ma'qul kelganidan bir ozgina o'ylanib turdimda boshimni qimirlatgancha juda soz dedim pastdan yuqori qavatga chiqarkanman o'rinbosarim xalloslagancha yonimga keldi janob yulduz guruhining vakillari kelishdi siz bilan ko'rishmoqchi ekan yangi mavsumga oid shartnoma tuzishni maslahatlashaylik deyishyapti yangi mavsumga hali 8 oy bor yangi mavsum boshlangan vaqtda men 2 oylik mayit bo'laman men bilan qanday qilib shartnoma tuzishlari mumkin qo'limni silkigancha qo'yaver dedim o'rinbosarim hang mang bo'lib qoldi sal o'ziga kelgach janob o'zingizga ma'lum bu guruhning ko'rsatkichlari juda yuqori dedi duduqlanib bilaman qo'yaver dedimku senga dedim yana beparvo ohangda ular bilan uchrashmaysizmi nasib qilsa yangi mavsumda biroq nasib qilishidan hech qanday umidim yo'q edi eshik tomon yurarkanman qo'shib qo'ydim bu hafta ishchilarga hadiya sifatida qo'shimcha maosh tarqating uning esi og'ib qolayozdi chunki uncha muncha boshliq qo'shimcha maosh haqida gapirish u yoqda tursin xayolidan o'tkazishni ham xohlamaydi ishchilarga beriladigan qo'shimcha maosh hisobiga mahsulot tan narxi oshishi aniq erkin raqobat bor yerda tannarxni oshirish aqlga sig'adigan ish emasdi tashqariga chiqdim haydovchi mashina yonida kutib turardi mashinaga o'tirmadim biroz bog'da aylanmoqchi edim avval qorovulning iti yoniga bordim qopog'on ekani ko'rinib tursa da ajoyib itga o'xshardi 3-4 yil oldin bir voqea yodimga tushdi dala hovlida bir itimiz bo'lardi 7-8 oylik bo'lgan itga bejirimgina uycha qurdirgandik itga ovqat berar ekanman. 40-45 Kır, yoshlardagi kishining bog' devori oshi bir necha bor biz tomonga diqqat bilan qarab turganiga ko'zim tushdi itga qarab turarmidi yoki pishirilgan go'shtgami bilolmadim ertasi kuni yana ayni holat takrorlandi uning yoniga borib tinchlikmi deb so'radim boshini sekin yoniga egib shunday o'zim dedi so'ngra iymanibgina janob shu itning o'rniga meni bog'lasangiz tun bo'yi tongga qadar qo'riqchilik qilaman zarracha xavf sezishim bilan ovoz beraman dedi hayrat ichra unga tikildim ko'zlarimdan ko'zini olib qochdim xijolat tortganidan bo'ynini bukdi so'ng past ovozda ilova qildi xohlasangiz itdek huraman ham shundagina uning hazillashayotganini tushunib qoldim qah qah kular ekanman. hazilga hazil bilan javob berkim keldi itning katagida joyi yo'q biroq tovuqxonada topiladi tuxum qo'ya olasizmi dedim uning ham kulgidan ikki bukilib qolishini taxmin qilgandim lekin hasrat to'la ko'zlar bilan menga bir bor tikildiyu ortiga burilgancha ildimlab ketdi ojizlik ha har bir inson o'ziga bir olam fabrikaning orqa tarafiga kelganimda ko'zim eng avval masjidga tushdi o'n kun oldin ikki rakat namoz o'qigandim yana allohni esladim keyingi o'n kun ichida qachon allohni eslasam darrov fikrimni boshqa mavzuga burishga harakat qilar allohni eslashni istamasdim allohdan xafamidim rosta xafa bo'lgandim garchi quyon tog'dan ranjibdi ammo tog' bundan bexabar emish degan iborani bilsamda de, baribir allohga qarshi isyon norozilikka o'xshagan tuyg'ular ich iç ichimda g'imirlar edi ochig'ini aytsam boshimga tushgan bu dardni hech shubhasiz allohdan deb bilardim bu allohning menga yozgan bir taqdir edi yaxshi biroq nima uchun aynan o'sma boshqa bir xastalik emas nima uchun aynan men o'z joniga qasd qilgan yoki o'zini o'ldirishni istagan qanchadan qancha odamlar qolib nega aynan men iymonsiz amalsiz shuncha insonlar bo'la turib nega men ramazonlarda ro'za tutmaganmidim taroveh namozlarga bormaganmidim faqirlarga yordam bermaganmidim aqlimni taniganimdan beri qaysi juma namozini qoldirdim qarshimda turgan shu masjidni ham dinimning iymonimning amri bilan qurdirmadimmi u holda nega nega aynan men bu savollar ostida ezilardim mayus nigohlarimni yana masjidga tikdim bekor masjid qurdirgan ekanman degan fikr o'tdi miyamdan o'sha <usher> lahza bu fikrni to'g'ri ham noto'g'ri ham deya olmadim. ammo bu xato edi qaysidir sabab bilan bir kun baribir o'lamiz bir masjid qurdirish va unda ikki rakat namoz o'qish pushaymon bo'ladigan ish emasdi oxirat hayotida hisob kunida o'zimga foyda beradigan amallar edi bular shularni o'ylarkanman tahorat olishga va shu masjidda yana ikki rakat namoz o'qishga qaror qildim tahoratga ke tayyorlanar ekanman ichimdan bir ovoz g'urursizlik qilyapsan boshqalarga o'xshab sen ham ojizlik qilyapsan dedi javob bermadim balki to'g'ridir bir paytlar kimsan saljuqbey bo'lgan mendek odamning endi oddiy odamlardan hech qanday farqi qolmagan edi boshqa bu haqda o'ylashni istamadim har ishda bir hikmat bor dedilar. ehtimol bu xastalikda ham men uchun bir yaxshilik bordir bu so'zimga o'zimning ham ishongim kelmasdi o'limda qanday ham hikmat xayr bo'lsin g'aflat oradan ikki hafta o'tdi men hali ham bir qarorga kela olmagan edim dastlab miyamga dunyo bo'ylab sayohatga chiqamanda yer yuzining narigi chekkasiga boraman degan fikr keldi jumladan doktor zakibey ham xuddi shunday yashashimni tavsiya qilgandi eh jonim satqa bo'lsin shunaqa ham bema'ni fikr bo'ladimi o'limi yaqin ekanini bilgan qaysi odam bemalol yashay olsin tongda osilishini bilgan mahkum tunni rohat farog'atda o'tkazishi mumkinmi dunyo bo'ylab sayohat qilish tushunchasi tezda jozibasini yo'qotdi begona yurtlarda notanish insonlar orasida o'lib ketishni istamasdim shuningdek boshqalarga o'xshab misr piramidalari yoki amazon o'rmonlari yoki bagama orollarini emas bolalarimni ko'rishni ko'proq ularning yonida bo'lishni xohlardim men uchun dunyoda eng aziz ne'mat farzandlarim asmo bilan qutsal edi xo'sh men endi nima qilishim kerak hech narsa bo'lmagandek ishga borar va hech narsa bo'lmagandek uyga kelardim biroq hech narsa bo'lmadi deish to'g'ri emas-ku. men uchun endi hamma narsa hamma narsa o'zgargan edi atrofga qaradim mol mulkimni butun boyligimni ko'z oldimga keltirdim barcha to'plaganlarimning bozor qiymati kecha qancha bo'lsa bugun ham xuddi shu qiymatini yo'qotmagandek edi biroq bunday emasdi go'yo hammasida bir ma'naviy o'zgarish sodir bo'lgandi ilgarilari men men deganimda ichimda tip tirik bo'lgan shu boyligim davlatimni qasd qilardim menligim shu boylik bilan butunlashgandek obro' e'tibor qozongandek tuyulardi endichi endi esa hammasi chappasiga aylanib ketgan yo'q yo'q o'lib bitgan edi ichki olamimda mol mulkim davlatimning tasarrufidan asar ham qolmagan endi men men deganimda qasd qilgan narsam kichrayib kichrayib o'limga mahkum ojiz parishon bir inson holiga kelib qolgandi men o'zgargan edim mening o'zim o'zgargan va men bilan birga hamma narsa o'zgargan edi yarim oycha oldin men yastinib o'tirgan qimmatbaho kursi hamon o'sha o'sha edi biroq unda o'tirgan kishi o'zgargan edi kursida o'tirganning ko'zlari ochilgan edi kursida o'tirgan saljuqbey uzoq yillar qattiq ishonch bilan bog'langan va abadiy deb o'ylagan kursi dengiz uzra suzayotgan ikki bo'lak yog'ochdan boshqa narsa emasligini u bilan birga o'zi ham dunyo dengizida chayqalib turganini endi farqlab yetgan edi bu birgina to'lqinga dosh berolmaydigan bittagina to'fon olib ketadigan omonat kursi edi zero zig'irning urug'icha keladigan kichik bir to'lqin ko'zga tashlangan va soniya sayin yiriklashib unga tomon tobora yaqinlashayotgan edi ha zig'irning urug'icha keladigan bu o'sma hamma narsani ostin ustun qilib yuborgandi qo'llarimga oyoqlarimga qararkanman ular ko'zimga suyak go'sht parchasi bo'lib emas go'yo tuproqdek ko'rinar edi hozir tirik bo'lgan qimirlab turgan qo'lim bir yildan so'ng tuproq bo'lar edi yuzimni va ko'zlarimni esa o'ylashni xayol qilishni ham istamayman moviy ko'zlarim xotiramda moviyligicha qolishini xohlayman garchi buning iloji bo'lmasada og'ir bir yukning ostidan chiqib ketolmasdim tuproq bo'lishini bilaman butun jismim tuproq bo'lishini bilaman va men bilan birga bus butun bir insonni yerga ko'mgan kichkinagina o'sma ham tuproq bo'ladi o'sma nomi ham juda xunuk xuddi o'lish degandek eshitiladi shu onda u miyamda emas qo'limda hovuchimda bo'lsa edi qoziq tishlarimda parchalab jag' tishlarimda yanchib so'ngra nafrat bilan yerga tuflab tashlardimda oyoqlarim ostiga olib ezgan bo'lardim kaftimda ushlashim siqib suvni chiqarishim mumkin bo'lgan kichik bir narsa men uchun butun dunyoni o'zgartirib yuborgan edi qiziq shu darddan qutulolsam oldingidek salomatligim tiklansa yana avvalgi holimga qaytarmidim dunyo yana ko'zimga oldingi jozibasida ko'rinarmidi bu savol meni o'ylantirib qo'ydi haqiqatan ham nima qilgan bo'lardim e hayotim avvalgidag davom etishiga ishonmayman negaki men o'lim nima ekanini bir oz bo'lsa-da anglab yetgandim 6 oylik umrim balki 6 yil balki 16 yilga uzayishi mumkin biroq natija o'sha o'sha nega bu haqiqatni avvalroq anglamagan ekanmana yoki u paytlar men o'lishimni bilmasmidim bilardim faqat o'limning nima ekanini anglaydigan bu haqiqatni tushunadigan holatda emasdim holbuki onamni ham otamni ham o'zim qabrga qo'ygan edim otamni qabrga olib ketayotib <laughs> qalbdan otam uchun g'am chekar <laughs> aqlim esa fabrikaga kelgan oxirgi buyurtmaning tan narxini hisoblash bilan band edi qabristondan qaytayotganimda <laughs> esa xayolan barcha hisob kitoblarni bitirib olgan edim qayerdan ham bilardim u paytlar o'limni oddiy tabiiy bir <laughs> holat deb qabul qilardim hamma o'lganning ortidan o'linmaydi der edi bu chindan ham juda to'g'ri gap edi qolganlar o'lgan bilan birga ko'milmaydi-ku. Hey voh men naqadar badbaxt odam bo'lgan ekanman o'lganning ketidan o'linmaydi biroq nahotki undan olinadigan biror saboq ibrat bo'lmasa otam singari o'zim ham albatta bir kun kelib o'lajakimni anglab o'limning mutlaqo haq ekanini e'tibordan qochirganim holda yashasam bir qancha mavzularda shum nafsimga nasihat qilsam bo'lmasmidi bechora onajonim bechora otajonim endi o'ylab ko'rsam men ularni ichkarisiga qaramasdan balki qarashni ham xohlamasdan ko'zimni yumgancha bir chuqurga tashlab yuborgan ustidan tuproq tortib ko'mib yuboravergan ekanman dunyoda kelishimga sababchi bo'lgan oyoqqa turg'izgan <imitation> ikki aziz insonni qabrga qo'ysamda na o'limning ne ekanini tushungan na o'zimning ham bir kun o'lishimni anglaganman qabristonni qabrlarni boshqalarga taalluqli deb xayol qilgan ekanman minglab qabrlarning yonidan bir kuni mening ham qabrim joy olishini men ham bir chuqurni to'ldirishimni mutlaqo haqiqat ekanini sira o'ylab ham ko'rmagan ekanman olayotgan har bir nafasim bosayotgan har bir qadamim meni o'sha chuqur tomon olib ketayotganini e'tibordan qochirib yashabman xuddi albatta bir kun o'lamiz deyishlariga qaramay hali o'limgacha juda ko'p vaqt bor hali uzoq yashaymiz deb xotirjam yurgan shu xotirjamlik soyasida o'limni mutlaqo unutgan nuqul birini ikki ikkini to'rt to'rtni sakkiz qilish payida hansirab chopgan o'limsizlik daraxtining yagona mevasi o'laroq ko'rgan pullarni nima qilib bo'lsa ham qo'lga kiritish maqsadida boyigan sari yanada ko'proq boyishga jahd qilgan oxiratimni atrofdagilarni butkul unutib shamolday shovullab ertayu kech shosha pisha u yoqdan bu yoqqa yugurgan shu insonlar singari bema'ni hayot kechiribman hayotni faqat yeyish ichish yeh va well, lazzatlarga ko'milishdan iborat deb biluvchi bu g'aflatga g'arq insonlar hech shubhasiz o'limning nima ekanidan mutlaqo bexabar yashaydilar ana shunday g'aflat uyqusida bo'lganlardan biri men edim va tuyqus uyg'onib ketgandim uyg'ondimu biroq g'aflatim mudroqlaridan butunlay xalos bo'lolmaganim uchun tasodifan boshidan zarba yegan kishidek o'zimga kelolmasdim sevgi mehr shafqat kecha bir muddat televizor tomosha qildim ikki minginchi yilda dunyo nomli bir ko'rsatuv bor edi meni qiziqtirmadi ikki minginchi yildan va u yildagi dunyodan menga nima foyda boshqa kanalda fanar bog'chaning chempionligi haqida gapirishayotgan edi bu haftadagi o'yinda ham g'olib chiqsa chempionlikni qo'lga kiritar emish necha yillardan buyon fanar bog'chaning ashaddiy muxlisi bo'lishimga qaramay bu xabar meni qiziqtira olmadi menga desa havaskorlar bilan o'ynamaydimi degan fikr o'tdi xayolimdan televizorni o'chirdim bu orada qizim yonimga keldi xomush ko'rinardi sababini so'radim dadajon ikki kundan buyon boshim og'riyapti dedi turgan yerimda qotib qoldim turgan yerimda qotib qoldim ikki kundir bosh og'riyotganmish negadir vahimaga tushdim deya olmayman, chunki nega og'rishini yaxshi bilaman darhol doktor chaqirdim tekshiruvdan so'ng bir nechta dori yozib berdi va xastalik u qadar jiddiy emasligini aytdi Doktor, og'riqning sababi nima so'radim har xil xayollardan qutula olmay. janob bosh og'rig'ining ko'plab sabablari bor qizimiz biroz shamollabdi shunga og'rigan bo'lishi mumkin dedi rostdan ham bosh og'rig'ining minglab sababi bo'lishi mumkin ammo mening aqlimga kelgani meni qo'rqitgani bittagina sabab edi Doktorning so'zlaridan keyin ancha yengil tortganday bo'ldim o'zimni qo'lga olishga o'rnar ekanman. boshimdagi o'smaning menda emas qizimda bo'lishini xohlarmidim deya o'yladim bu xayoldan titragan yuragim qaridan bir faryod yuksaldi alloh asrasin bu faryod yuragimdan tilimga ko'chdi alloh asrasin qizimni sultonimni mahkam bag'rimga bosdim o'smani peshonamga qizimni bag'rimga bosgancha ich iç ichimdan alloh taologa duo iltijolar qildim ko'nglim to'lib ketdi qalbimni yumshatgan narsa mehr shafqat tuyg'usi edi otaning farzandiga eng kuchli ikki tuyg'usidan biri rahmdilligi edi bu haqiqatan ham bolalarimizni hatto o'zimizdanda kuchliroq yaxshi ko'ramiz ularga o'zimizdan ko'ra ko'proq achinamiz ha bu tuyg'ular chindan ham go'zal edi sevgi va mehr shafqat yana xayolga toldim bizlarga ana shu mehr muhabbat tuyg'usini bergan alloh taolo bizni sevmaydimi agar haqiqatan ham bizni sevsa bizga marhamat ko'rsatsa u holda peshonamdagi shu dard baloni menga nega berdi axir men bor yo'g'i 37 yoshdaman. o'lib ketsam ikki norasiyda bolam yetim bo'lib qolmaydimi suyukli ayolimni beva shirin shakar farzandlarimni yetim qilib qo'yadigan bu ilohiy taqdirning marhamati qani agar men bo'lganimda edi agar menda rahimdillik tuyg'usidan bir ozgina bo'lganida edi to'xtadim to'xtab qoldim yana o'ylay boshladim xo'sh men bo'lganimda nima qilgan bo'lardim bu yer abadiy qolinadigan dunyomi yoki yaxshi bilan yomon ajratilib yaxshilar rohatga yetishadigan jannatmi oxiratdagi jannatni dunyoga ko'chirib dunyoni abadiy manzil qilarmidim bular na qadar ahmoqona xayollar edi hamma narsani biladigan har ishni iroda qiladigan yolg'iz allohning o'zi ku. u holda nega uning xohishiga qarshi chiqib norozi bo'lyapman nega uning taqdiridan xafa bo'lib isyon qilyapman iymon keltirganim haqiqatan ishonganim alloh taolo bizlarga abadiy dunyo hayotini va'da qilgan va'da qilib o'z vadasidan qaytganmidiki men undan xafa bo'lsam albatta yo'q ulug' robbimiz bizga bu dunyoning abadiy emasligini hamma inson albatta bir kun kelib o'lajagini bildirmaganmidi shubhasiz bildirgan biroq buni bilgan bormi bilganlar anglaganlar bormi insonlarga qarang olamlar parvardigori ularni yaratib barchasiga albatta bir kun o'lasiz deya eslatmoqda biroq tinglaydigan odam yo'q chunki odamlarga allohning buyrug'idan ko'ra do'xtirlarning gapi tezroq ta'sir qiladi garchi ularning so'zlari xato bo'lsa ham mabodo bir do'xtir bemor kishiga yaqinda o'lasan desa u xasta odam o'sha zahoti salkam o'la yozadi o'limning nima ekanini ana o'shandagina anglaydilar tushunib yetadilar sinov u holda bu dunyoga nega nima uchun keldik musulmonlarning barcha mu'minlarning bu savolga beradigan javoblari ma'lum bu dunyo hayotini bir imtihon deb biladigan barcha musulmonlar biz bu dunyo hayotiga oxiratda jannatni qo'lga kiritish uchun keldik deyshat. to'xtadim jim bo'lib qoldim o'zimni yo'qota yozdim ammo men bu so'zni bu javobni nega o'zimga emas boshqa musulmonlarga nisbatan qo'lladim holbuki men ham musulmonman men ham xuddi shu javobni xuddi shunday qat'iylik bilan berishim kerak-ku. yoki men bunga ishonmaymanmi o'zimni taftish qildim allohning borligiga qanday ishonsam hech shubhasiz allohning va'dasi bo'lgan ushbu so'zga ham xuddi shunday ishonaman biroq ishonganim bilan unga keragicha ahamiyat bermasdim dunyoga nima uchun keldik degan savolga beradigan yo 5-chi yo 10-chi javobim edi bu juda soz u holda oldingi 4-chi yoki 9-chi javoblar qaysilar bu savolning javobini ortiqcha qiynalmasdan topdim Bar pulga hammasi moddiyatga barchasi nafsiy orzularga oid narsalar edi kuldim uch to'rt kungina oldin mutlaqo to'g'ri deya marmarga o'yilgan yozuvdek qalbimga chuqur qilib yozib olgan javoblarim o'lim haqiqatining yengilgina bitta epkinida butkul o'chib ketgan edi naqadar bema'ni qanchalar behuda javoblar ekan ular jannatga erishish unga kirish shunchalik ko'p izroblarga azoblarga arzirmikan yoshligimdan beri jannat haqida eshitgan bilganlarimni o'ylab ko'rdim shunday bir hayot rostdan ham bormikan albatta bor bu dunyoni hamda shunday ulkan koinotni yaratgan alloh taolo shubhasiz jannatdek manzilni ham yaratishga qodirdir biz yashayotgan dunyo hayoti qanchalik haqiqat bo'lsa jannat hayoti ham shunday haqiqat chunki har ikki dunyoni yaratgan robbimiz barcha musulmon bandalariga jannatni va'da qilgan jannat hayoti u abadiy hayot u yerda na dard bor na da biror qayg'u u hayotda na o'sma degan balo bor na da Bo o'lim bu hayot hech shubhasiz haqiqiy baxtiyorlik chinakam saodat hayotidir shularni o'ylarkanman ancha yengil tortganimni bu tushunchalar tasirida holatim o'zgarganini his qildim shu vaqtgacha musulmon ekanimni bunchalik ahamiyatli deb o'ylamaganman musulmon bo'lganimdan bu qadar sevinmagan edim men musulmon edim oxir oqibat abadiy jannat hayoti bilan mujdalangan musulmonlardan biri men edim go'yo jannat haqida endigina eshitgandek hozirgina jannat xushxabarini olgandek edi. qalbimning huzurga to'lganini yuragimning sevinchdan titraganini his qildim abadiy jannat hayoti ha faqat va faqat uning uchun o'lish mumkin edi keyingi uch kun davomida yashagan hayotimning hisobini qildim gunohlarim bilan savoblarim bilan butunicha hayotimni ko'z oldimdan o'tkazishga urindim avvallari o'tmishimga qarasam eng quvonchli damlarimni faxrlanishga arziydigan onlarimni bajargan katta katta ishlarimni amalga oshirgan ulkan loyihalarimni ko'rardim endi esa bunaqa dunyoviy ishlarni emas o'qigan namozlarimdan bergan sadaqalarimdan sevinyapman kechmishimga qararkanman hayotimda eng katta qiymatga ega bo'lgan bu amallarim biror marvarid yoxud yoqud donasidek ko'ryapman juma namozlarini aslo qoldirmagandim ramazon ro'zasini ham deyarli to'liq tutardim taroveh namozlariga borar faqirlarga ko'p yordam berardim alhamdulillah iymonim bor hech qachon junub holatda yurmaganman cho'chqa go'shtini hattoki og'zimga yaqin keltirmaganman ba'zi yoshlarni uylantirgan bir işte nechta masjid inshooti uchun temir va sement kabi ashyolar olib bergan ikkita masjid qurdirgan shunga o'xshash yana qancha ishlar qilgan edim alhamdulillah rahmatli otamni muhabbat bilan xotirladim qilgan barcha xayrli ishlarimni na uning nasihatlari yo'l yo'riqlari bilan amalga oshirgandim rahmatli onajonim ham tirik paytlarida kim bilsin haqqimga qanchalar ko'p duolar qilgan o'tmishimga qarasam ko'rishni aslo istamaydigan pushaymon qiladiganim amallar ham bor edi hayotim sahifasidan ularni o'chirib tashlash uchun nimalar nimalar berishga tayyor edim ilgari alloh istasa hamma gunohlarni kechiradi deb o'ylardim endi esa sababini o'zim ham bilmaydigan shubha va taraddud ichidaman ortga nazar ajabo alloh shuncha gunohimni av qilarmikin meni tashvishga solgan bu shubhalardan qutulish maqsadida bir qancha imomlar olimlar bilan uchrashdim ularga yaqin tanishimning xasta ekanini 5-6 oydan keyin o'lishi mumkinligini aytdim bu tanishimning bir qancha yaxshi amallar bajarganini lekin gunohlari ham talaygina ekanini bildirgandan so'ng alloh taolo uning gunohlarini kechirishi mumkinmi mü? deb so'radim ulardan alloh rozi bo'lsin menga shunday go'zal javoblar berishdiki sal bo'lmasa o'sha odam o'zim deb aytib yuborardim ular menga o'sha tanishimning xayrli ishlarida yordamchi bo'lishimni tavsiya qilisharkan allohdan aslo umid uzmaslik zarurligini unga yetkazishimni so'rashdi men albatta bu so'rovlarni o'rniga qo'yishimni aytib ular bilan xayrlashdim ancha yengil tortgandim o'lim va oxirat o'lim va oxirat haqida kitoblarni sotib oldim ularni bir necha marta diqqat bilan mutolaa qildim bu kitoblarni oldin o'qiganimda shubhasiz ma'nolarni bu qadar anglay olmagan hozirgidek ta'sirlanmagan bo'lardim mavzuga oid oyati karimalar hadisi shariflar meni chinakamiga to'lqinlantirdi qalbimni titratdi garchi o'lim tushunchasini hamon yoqtirmasamda endi u meni oldingidek qo'rquvga solmasdi o'limdan qochishning iloji yo'q edi barcha insonlar albatta o'ladilar mening ulardan farqim xastaligim sababli tez orada o'lishi mumkinligini aytishgan edi yaxshi ammo bu qanday farq bo'ldi bir kishining o'z o'limi haqida biror xabar olishi taxminan qachon o'lishi mumkinligini bilishi uning uchun biror qiymatga ega bo'larmidi o'limning ne ekanini bilgan holda o'limini ko'rgan holatda unga qarab yurish yaxshimi yoki o'limdan bexabar yasharkan kutilmagan bir lahzada unga ro'para kelishmi bu savolga aniq bir javob topolmayman masalaga oxirat nazari bilan qararkanman o'limning ne ekanini bilgan holda o'lim haq ekanini e'tibordan qochirmagan holda yashashning oxiratdagi oqibati albatta yaxshi bo'ladi degan qanoatdaman chunki biz yoqtirmasakda o'limga o'limdan keyingi hayotga tomon sekin asta bormoqdamiz shu bois kun sayin soniyalar sayin yaqinlashib borayotganimiz o'limdan xabardor bo'lish unga tayyorlanish tasodifan o'lim changaliga tushishdan ko'ra yaxshiroq bo'lsa kerak biroq insonlar bunga chiday oladilarmi o'lim xabarini ko'tara oladilarmi serqatnov ko'chalar bo'ylab noma'lum sel yangliq' oqib ketayotgan shu odamlarning barchasi hech shubhasiz o'lishi aniq ular orasida albatta mendan avval o'ladigan qancha insonlar bor agar ana shu qachon o'lishlarini bilmaydigan kishilarga o'ladigan vaqtlari bildirilganda nima qilishar edi yoki odamlarning ma'lum bir muddatgacha umr ko'rishlari aniq belgilab qo'yilsa o'lishlariga bir necha yil bir necha oy va yo kun qolganida nima qilgan bo'lardilar bunga qanday chidagan bo'lishardi demayman chunki chiday olishmasdi qo'llaridan ba'zi mollari olib qo'yilsa jazabaga tushadigan o'zini u yoqdan bu yoqqa uradigan necha insonlar qo'llaridan hayotlari olib qo'yilishi aytilsa shubhasiz chinakam telba haqiqiy jinniga aylangan bo'lardilar dunyoga boylikka hirs qo'ygan insonga uch yildan keyin emas o'ttiz uch yildan keyin o'lasan deyilsa o'zgarishga harakat qilar o'limiga o'n yil qolganda dunyodan etagini silkigan bo'larmidi hayratlanarli emasmi albatta o'lishlarini bilgan bu insonlarga faqat qachon o'lishlari bildirilsagina hamma narsa dunyodagi hamma narsa birdan o'zgaradi chunki o'limini ko'rib yashash och yo'lbarslar kezib yurgan o'rmonda sayr qilishdek bir gapda har lahzada ustingizga tashlanishi mumkin bo'lgan yo'lbarslarni bila turib xuddi hech qanday xavf xatar yo'qdek. gulxanda go'sht pishirishingiz o'yin kulgu qilishingiz mumkinmi mü? albatta yo'q holbuki insonlar o'limdan bexabar ekan o'lim ramzi bo'lgan yo'lbarslarni ko'rmaganlari muddatda hech qanday xatar yo'qdey g'oyat xotirjam qayg'usiz yashay oladilar hattoki bu bo'yinlariga qo'ng'iroqchi osib o'yinga tushishlari ham mumkin so'ngra so'ngra esa birgina yo'lbars o'kirish va ortidan bir necha lahzali tipirchilash keyin esa qabr sari safar albatta o'lim bu qadar oddiy va oson kechmaydi aytilgan bir necha lahzalik tipirchilash o'layotgan kishiga hech shubhasiz bir necha yillarga tengdek tuyuladi bilmadim o'lim onini tushuna olasizmi uning dahshatini anglay bilasizmi men 3-4 hafta oldin eshitganim va sekin asta hazm qilishga uringanim o'lim haqiqati bilan bir lahzada yuzma yuz kelishingiz qanday kechar ekan. aqlingizni taniganingizdan buyon ichida yashaganingiz birga yurib birga yugurganingiz tirik tanangizning bir onda tirgagi qulagandek yerga yiqilishi necha yillardir tinmay ishlagan yuragingiz indamay to'xtab qolishi shu onga qadar temirchi sopqonidek tinimsiz nafas olib nafas chiqargan o'pkangizning boshqa nafas olmay qo'yishi o'zingizni yo'qotib dahshatli qichqiriqdek yoyilgan vahima ichra qolishingiz siz ichida yashagan go'shtlar yig'indisi o'lishi bilan o'zingiz ham o'lim topishingizni bilib dahshatga tushishingiz va vujudingizga qarab o'lma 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 deya unsiz qichqirishingiz yuragingizni ishlatishga o'pkangizni nafas oldirishga urinishingiz harakatsiz qolgan vujud tinchib qolgan jasad ichra parishon joningizning botmonlarcha og'irlik ostida ezilgan ezilgan sayin og'irlashgan tikanli bomba kabi bo'g'zingizga tiqilib qolganini his qilishingiz shu ongacha qo'rquvni va qo'rqinchli narsalarni tashqaridan izlagan ko'zlaringizning ichkaridagi dahshatdan tashqariga otilib chiqishga urinishi hozirgacha ko'p ishlatganingiz o'lim so'zini shu paytgacha aslo qo'llamaganingiz bir ma'no teranligi ila o'lishim tayin deya tan olishingiz charaqlab ochilgan ko'zlaringiz bilan atrofingizga boqib siz o'lib ketarkansiz hech narsa bo'lmagandek davom etayotgan dunyo hayotining qanchalar bevafo ekanini anglab yetishingiz juda uzun deb hisoblaganingiz butun hayotingizning bir lahzada ko'z oldingizdan o'tkazishingiz tug'ilishimdan ulg'ayishimdan yashashimdan asosiy maqsad o'lish ekanda degan fikrga kelishingiz va shu uchun tug'ildimmi shu uchun ulg'aydimmi <audits> shu uchun ishlab shuning uchun yashadimmi <audits> kabi savollarni xomush bir sukut bilan javobsiz qoldirishingiz <audits> <audits> ochilgan ko'zlaringizdan pardalarning ko'tarilishi va qarshingizda jon oluvchi farishtani ko'rishingiz jonni jon berishni unutib dahshatli bir g'ayrat bilan qo'rquv ichra o'lim farishtalarini kuzatishingiz qochishni istab qocholmaganingiz <gots> hatto joyingizdan bir odim qimirlay olmaganingiz o'sha onda ikki barmoq orasida qolgan bechora chumolidek ojiz ekaningizni anglab yetishingiz qilt etolmasdan shoshmang nima qilyapsiz deyolmasdan qo'rquvdan qalt qalt titrar ekansiz bo'g'zingizga tiqilib qolgan joningizning sug'urib chiqarilishi ha o'lishingiz o'limning nima ekanini yotibgina anglashingiz so'ngra so'ngra cheksiz bir sukunat yerda yotgan jasadingizga qaraysiz tirikligingizda mening qo'lim mening oyog'im mening boshim deya o'zingizga nisbat berganingiz bu go'shtlar to'plamining sizdan ayri sizdan farqli bir narsa ekanini endigina farqlab yetmoqdasiz ulovini yo'qotgan suvoriyga o'xshaysiz necha yillar minib yurgan u yoqdan bu yoqqa yugurtirgan otingiz endi o'ldi men men derkan qasd qilgan narsangiz aslida bu ot emas otni boshqarib yurgan suvoriy ekanini fahmlaysiz shu onda sizga omonat berilgan otning sizga omonat berilgan jasadning yaratuvchisini eslab qolasiz alloh deysiz shunda dahshat ichra o'sha onda sizga bu vujudni bergan allohning ushbu omonatiga tegishli buyruq va qaytariqlarni eslaysiz dunyo hayotida nima qilishim kerak ediyu men nima qildim degan savol olovli tosh yanglig' gursillab ustingizga qulaydi ezilib ketasiz biror harakat qilolmaysiz bu og'ir savolning ustida hatto qilt et olmaysiz holbuki siz javobni biladigan juda yaxshi biladigan savol bu biroq jim turishni yaxshisi uning ostida jimgina ezilish nafsal ko'rasiz chunki tilingiz uchida turgan javob hatto tilingizni ham uyaltiradigan javobdir yana bir bor faryod yuksaladi menligingizdan alloh so'ralgan va so'ralmagan barcha savollarning hamma javoblari ana shu alloh deyishingizda yashiringan menligingizdan yuksalgan bu faryod ming afsuski ko'nglingizni xushnut qilgan sevgiliga yetishish sevinchi emas odil va qahhor bo'lgan bir hisob suruvchi bilan yuzlashishning dahshatini aks ettiradi dunyo hayotida faqat soyasini mavhum soyasini ko'rganingiz qo'rquvning aniq tiniq ha aniq tiniq haqiqat bilan ochiq dahshati bilan yuzma yuz kelasiz vahimaga tushasiz bu dahshatlarning barchasidan qochishingiz koč qocha olishingiz o'zingizdan qochishingizga koč qocha olishingizga bog'liq biroq qana endi buning iloji bo'lsa sizga o'zingizdan uzoq sizga undan yaqin hech narsa yo'q atrofingizda o'zingizni chorasizlikning tikanli chohiga tashlab yubora qolasiz pushaymonlik tuyg'usi olovda erigan bir madan yanglig' ichingizga oqa boshlaydi go'yo nadomat o'tida parcha parcha bo'lib ketasiz va jasadingiz tepasida to'plangan insonlarga qaraysiz sizga ming yildek uzoq tuyulgan shu bir daqiqalik muddat ichida sizga qarab sizning holatingizni kuzatib turgan kishilarning jag'ingizni bog'layotib rahmatli indamasdan qanday tinchgina jon ber deya eshitasiz boshqalarning o'limidan o'limning ne ekanini tanimagan bu insonlarning o'limga qanchalar begona undan qanchalar yiroq ekanini ilk bora anglaysiz ha o'lim mutlaqo boshqa bir holat edi o'lim bilan hamma narsa emas faqat bir narsa tugaydi ana shu bir narsaning tugashi bilan hamma narsa yangidan boshlanadi oxirgi paytlar fabrikaga borishni unchalik xohlamas edim juda zaruriy hollarda borar ish rivojini o'rganib kerakli ko'rsatmalar berganimdan so'ng qaytardim bir qarashda men faoliyatim suratini deyarli to'xtatayozgan edim biroq fabrika tinimsiz ishlardi ishlardiyu faqat yugurishdan to'xtab og'ir odimlar bilan yurayotgan insonga o'xshardi yetar dedim o'zimga o'zim qabristonga ziyorat shu zayl ishlash ham menga ko'pdek tuyulardi o'ladigan dunyoda buncha ko'p ishlab ortiqcha boyishning nima keragi bor holbuki bir oy oldin boshqacha şey o'ylardim yengilgina kuldim dunyoning o'tkinchi ekanini o'limli dunyo ekanini endi tushunib yetgandim fabrikadan vaqtli qaytib g'alati bir xohish bilan qabristonga keldim qabriston eshigida bir oz turib qoldim so'ng ichkariga kirdim ko'p o'tmay tobutda keltirilishim aniq bo'lgan qabristonga hozircha o'z oyoqlarimda yurib kelgandim bu yer qabriston bu yer hamma keladigan so'nggi manzil og'ir og'ir qadamlar bilan qabristonni aylana boshladim atrofimga benihoya hayrat bilan qarar hamma narsani ko'rishga hamma narsani tushunishga harakat qilardim ilgari ishxona yoki fabrika qurish uchun mo'ljallangan yerga kelib uning hamma tarafini o'rganib chiqardim endi esa tamoman boshqacha fikrlarga ko'milib boshqa narsalarni o'rganish bilan band edim qabriston jimjit yer edi qabrlar oralab yurarkanman qabrdagilarni o'ylarkanman tirik ekanimni ilk bora fahmlayotganga o'xshardim tiriklik hayratlanarli hol edi biror tepalikning xuddi tirikdek yurayotganini yoxud sakrayotganini ko'rsak hayratdan yoqu ushlab qolamiz suv tuproq va tepalik singari turli moddalardan iborat insonning yurishiga yugurishiga gapirishiga esa ko'nikib ketganimizdanmi tabiiy hol deya qabul qilamiz fikr tanballigi bilan eslab joni bor yuradi joni bor yuguradi joni bor gapiradi deb qo'ya qolamiz juda yaxshi lekin ana shu jonning o'zi nima tiriklik nima har qanday bir tepalikka jon kiritishga urinsak jon berish u yoqda tursin o'sha bermoqchi bo'lganimiz jonning nima ekanini qanaqa narsaligini bilamizmi o'zi yo'q balki bu savolning javobini biz tiriklar emas jonidan ayrilgan o'liklar mayitlar yaxshiroq bilishadi ba'zi narsalarning nima ekani borligida emas balki yo'qolganidan so'ng oydinlashadi qabristonni hamon og'ir odimlar ila kesarkanman qabrlarni va qabrdagilarni o'ylashda davom etardim na men ulardan na ular mendan yiroq emasdilar o'limga yaqin turgan bir inson sifatida qabrdagilarning ahvolini yaxshiroq tushunar yana ham yaxshiroq his qilardim bir muddat o'tgach qabrdagilarning nigohlari bilan tashqariga tiriklarning nigohlari bilan qabristonga boqishga urindim hayhot hayratdan seskanib ketdim bular bir biridan qanchalar farqli qanchalar ayri qarashlar edi qaraganini ko'rayotgan ko'rganlarini anglab olayotgan nigohlar shubhasiz qabrdagilarniki edi juda aniq nihoyatda tiniq qarashlar edi tashqaridan qabristonga qabr ichidagilarga qaragan insonlar ko'rish lozim bo'lganini emas ko'rishni xohlaganlarini ko'rardilar ba'zilari qabristondagi daraxtlarni ba'zisi marmar toshlarni ba'zilar esa qabr ustidagi tuproqni ko'rishardi o'zining teran o'ylayotganini his qilgan ba'zi birovlar esa qabr ichiga kirib kafanlangan mayitni ko'rishardi u yaxshi biroq kafanni ham ochib uning ichidagiga qarashimiz ke kerak emasmi go'shtlari chirib ketgan u kalla suyagining nimasidan qo'rqamiz bosh suyagiga barmog'imiz bilan urgan paytimizda taq taq deya eshitilgan ovozlar bizni ham ayni oqibatga mahkum xuddi shunday quruq boshga sohib ekanimizni eslatmayaptimi go'shtlaridan ayrilgan u quruq kalla suyagida yolg'onlardan tozalangan achchiq bir haqiqatni ko'rmayapmizmi bosh suyagidagi ko'z chuqurlariga o'z ko'zlarimizni qo'yib bir lahza narigi dunyoga undan ham yiroqlarga nega qaramayapmiz hamma yerga sinchiqov ko'z tashlarkanmiz bosayotgan tuprog'imizga qararkanmiz borgan yerlarimizni yaxshilab qurishni istarkanmiz qabrlarga qabr ichidagilarga nega qaramaymiz kun sayin daqiqalar sayin yaqinlashib borayotganimiz u manzildan nega yuzimizni o'kiramiz nima uchun qabristonlardan yiroqroq yuramiz agar o'zimizni dunyoga bursak unda abadiy qolamiz qabristonga umuman yaqinlashmaymiz o'lim nima ekanini bilmay baxtiyor yashaymiz deb o'ylaymizmi bu savolga ham qabrdagilar javob berishadi ha ha shunday deb o'ylaysiz biz ham xuddi shunday o'ylar edik bu juda to'g'ri javob edi zero qabristonda hech kim yolg'on gapirmaydi hamma narsa hamma rost gapiradi bu yerda bu yer haqiqatan ham boshqa bir olam hamma narsa sukutda tiriklar olamidagi g'ala g'ovur ovozlar yo'q Bu yerda hamma narsa shunday sokinlik bilan shunday sukut bilan anglatiladi qabristonda ibratomiz bir sukunat serma'no jimjitlik hukmron qabristonni to'ldirgan minglab insonlar hech shubhasiz bir paytlar ko'cha kuylarni bozorlarni to'ldirib u yoqdan bu yoqqa yelib yugurgan odamlar edi bu yerga kelib yarim soat o'tirar o'tirmas siqilib zerikkan nima qilishlarini bilmasdan tezroq qabristonni tark etishga shoshilgan shu insonlar uzoq yillardan beri mana shu qabrlarida bir alfosda ayni sukunat ichra jimgina yotishardi qabrlarga qaragancha takror takror o'ylay boshladim ajabo bu yerda yotgan mayitlarning hech qanday tashvishi g'am qayg'usi yo'qmikin shuni <altro> <virtunch> o'ylarkanman <hermanos> har bir qabrga birma bir qaradim savollarimning javoblarini yana shu qabr ostida <za> yotganlardan <forbidden> eshitishni istardim yo'q unday emas xudo haqqi aslo ularning hech biri g'amsiz qayg'usiz emasdi qabrdagilarning barchasi qiyomatga qurilgan soat mahsharga tortilgan kamon singari edi barchasi nafasini yutganicha qimir etmasdan o'sha onni qayta tiriladigan lahzalarni kutib yotishardi yuzlari va nigohlari bilan bir birinikidan farq qilardi qaysi birining so'nggi tabassumi qaysinisining oxirgi pushaymoni yana kimningdir esa so'nggi tomchi yoshi ko'zlarida qotib qolgandi mahshar kunini barchasi ana shunday holatda kutishmoqda edi ajabo mening yuzim mening so'nggi ko'rinishim qanday bo'larkan yuzimda eng oxirgi dam qaysi ma'no nigohlarimda qanday ifoda muhrlanar ekan qo'rqib ketdim vahimaga tushdim o'limdan emas o'limdan keyingi holatimdan qo'rqayotgandim allohni o'yladim boshim egilib bo'ynim bukilib qoldi oyoqlarimdan mador ketib bir qabrning shundoq yonginasiga o'tirib qoldim qanchalik ojiz qanchalar chorasiz ekanimni his qildim xuddi yo'rgakda qo'l oyog'i bog'langan bechora bir go'dakday yig'lay boshladim bilgan hamma narsamni barcha insonlarni barcha jumlalarni barcha so'zlarni unutgan edim xotiramda yolg'iz bittagina jumla saqlanib qolgan va butun borlig'im shu jumlaga mahkam yopishgandi allohim menga yordam ber tinimsiz ushbu jumlani takrorlar edim allohim menga yordam ber allohim menga yordam ber shu paytgacha allohga juda ko'p duo qilganman ammo o'zimni allohga allohni o'zimga bu qadar yaqin his qilmagandim go'yo har bir a'zoyim har bir hujayram alohida alohida qo'llarga aylanganu men ana shu minglarcha qo'llarim bilan allohga uzalgancha tinmasdan unga yolvorardim va bu duodan to'xtashni allohdan yiroqlashishni aslo istamasdim allohim menga yordam ber allohim menga yordam ber yordam kerakmi cho'chib tushdim bu ovozdan o'tirgan joyimga mixlanib qoldim bu ovoz yerdan eshitildimi ko'kdanmi bilmay qoldim atrofga alangladim o'ng tarafimda 8-10 metrlar uzoqlikda bir kishi turardi o'ng tarafimda 8-10 metrlar uzoqlikda bir kishi turardi unga hayrat bilan qarayotganimni ko'rgach sekingina assalomu alaykum dedi bu 40 yoshlardagi soqolli bir kishi edi bir muddat jim bo'lib qoldim nima qilishimni nima deyishimni bilmasdim o'rnimdan turib sekingina kiyim boshimni qoqdim u kishiga qarab alaykum assalom dedimda to'g'ri qabriston eshigiga qarab yura boshladim yuragim siqilgandi hech istamaganim bir paytda istamaganim bir shaklda qarshimda paydo bo'lgan bu jonizot jonimni yuragimni siqqan edi ibodat arqoni ichkilik ichishni tashlagan besh vaqt namoz o'qishni boshlagan edim dastlab bundan ko'nglim to'lmay yurdi bularning barchasi o'lishimni bilganim uchun o'limdan qo'rqqanim uchun qilyapman degan xayol menga tinchlik bermasdi menga aslo yoqmagan bu xayoldan qutulish maqsadida ancha vaqtgacha u bilan ichimda kurashib yurdim biroq uni yenga olmadim negaki aslida ham shunday edi o'lishimni bilganim uchun aroq ichishni tashlagan o'limim yaqin qolgani bois besh vaqt namoz o'qishni boshlagandim keyinchalik buni tan oldim bu haqiqatni qanday inkor qila olardim zero alloh taolo barcha insonlarga o'lishlarini bildirgan barcha insonlar har daqiqada o'limga tayyor turishlarini istagan edi o'lishini bilgan holda ibodat qilish barcha musulmon bajarishi lozim bo'lgan amal edi aslida mana shularni o'ylab meni bezovta qilgan meni vasvasaga solgan shaytoniy xayollardan qutuldim shaytonni layin nima qilib bo'lmasin insonni yo'ldan urishga harakat qilardi shaytonning tasirida qolib ibodatni tark qilgan insonlar boshlari va burunlari ko'tarilib g'o'dayib qolgan shuningdek qabrlarga ham g'o'daygancha kiradigan insonlar bo'lsa kerak allohga beadad shukurlar bo'lsin o'shanday bandalardan qilib qo'ymadi biroq to'g'risini aytadigan bo'lsam besh vaqt namoz o'qish nafsimga bu qadar og'ir keladi deb o'ylamagandim qayerdan bilibman bu chekkadan qaragandagidek oson ish emas ekan namoz o'qiyotgan paytlarimda ichim siqilganini sababini o'zim ham bilmaydigan bir og'irlik ostida qolganimni his qilaman salom berib namozdan chiqqach ancha vaqt suvning ostida qolib keyin suv ustiga chiqqan odamdek chuqur bir uh tortaman holbuki juma namozlarida hech qachon bunday og'ir ahvolga tushganimni eslay olmayman garchi shu paytgacha o'qigan juma namozlarimda allohdan ko'ra ko'proq insonlarni o'zim ichida yashagan jamoani ko'proq e'tiborga olar edim o'zim uchun tanlagan mavqeim bor edi bu o'z tarixiga ega millatchi hamda muhofazakor odamning mavqei edi o'zimni shu bilan tanitar uning yo'qolishini istamas edim jumladan juma namozlariga borish ham ayni shu mavqening majburiy bir xususiyati edi allohga ishonardim iymonim bor edi biroq yolg'iz alloh uchun namoz o'qimasdim hozir esa ahvolim tamoman boshqacha endi na mavqeyimni na jamoaning boshqa hukmlarini inobatga olaman kiygan liboslari yonib ketgan insondek ko'ryapman o'zimni necha yillardan buyon asrab kelgan mavqeyim belgilangan shu kiyimlarimni shoshib pisha yechib o'tar ekanman. na jamoani ko'z oldimga keltiraman na ular meni nochor holatda ko'rib qolishlarini ularning hech biri meni qiziqtirmaydi endi doim ahamiyatga oladigan yagona narsam alloh taoloning nazari men allohning quliman va shu qullik nimani taqozo qilsa barchasini bajarishga majburman mukallafman bor yo'g'i shu bundan boshqa hech narsa men uchun afzal emas nafsim xohlamasa ham ibodatlar shum nafsimga og'irlik qilsa ham boshqa musulmonlar singari namoz o'qishga boshqa musulmonlardek haromdan qochishga harakat qilaman bundan tashqari boshqa musulmonlardan mening nima farqim bor boy va obro'li ekanimmi kasal bo'lmasimdan oldin shunday deb o'ylardim tarozining bir tarafiga ming ishchini ikkinchi tarafiga o'zimni qo'ysam albatta men og'ir kelaman deya faxrlanardim ming ishchini qo'l ostida ishlatgan ming ishchini moddiy jihatdan ta'minlagan bir inson albatta ulardan og'ir kelishi ulardan ancha yuqori turishi tabiiy hol edi biroq xastalik kelishi bilan hammasi o'zgardi alloh bilan yuzma yuz kelgan unga qaytishim muqarrar ekanini bir lahzada anglagandim shu tushuncha sabab anglaganim yagona va eng muhim haqiqat xalq ahamiyat beradigan boylik hamda obro' e'tibor singari narsalarga barcha mulk butun koinot sohibi bo'lgan alloh taoloning qiymat bermasligi edi shu bois ham xalq nazdidagi e'tiborga qiziqishim yakun topgandi haq nazdidagi yagona qimmatli narsa qullik edi qullikning qadrini joyiga qo'yish yana ham aniqroq ifoda etsam tarozining bir tarafiga menga o'xshagan bir boshliqni ikkinchi tarafiga allohga go'zal qullik qilgan bir ishchini qo'ysalar hech shubhasiz ana shu ishchi og'ir kelgan bo'lardi shunday ekan dunyoviy obro' e'tibor bilan kibrlanishga g'ururlanishga aslo hojat yo'q edi nafsimga qanchalik og'ir kelmasin allohga loyiq qullik qilishga hatto 5000 mashaqqat bilan bo'lsa ham 5 vaqt namozni o'qishga harakat qilaman mahkam tutganim bu ma'naviy arqonni esa aslo qo'yib yuborish niyatim yo'q sofdil yigit keyingi kunlarda bosh og'rig'im biroz kuchaydi bu og'riqlarning sababini bilmagan kunlarimda faqatgina og'riqni his qilar va undan tezroq qutulishni istardim endi esa bu og'riqlar ko'zlarimga ulkan bir daraxtning kichik tikanlaridek ko'rinardi shifokorim zakibi esa ahvol qanchalik umidsiz bo'lmasin tibbiy muolajani boshlashimni istardi muolajaning boshqa taraflama ta'sirlarini o'ylab bunga rozi bo'lmadim ba'zi yaqinlarimga bir og'aynimning xasta ekanini aytgandim giyohlardan dori tayyorlaydigan bir kishini tavsiya qilishdi ularning aytishicha bu tabibning dorisidan ko'pchilik tuzalgan ekan tavakkal qilib shu tabibga bordim miyamning rentgen suratlarini ko'rsatib ahvolni tushuntirdim u kishi menga allohdan umid uzmaslik kerakligini bergan giyohlarini ma'lum tartib bilan ichishim zarurligini aytdi menga ham aynan mana shu tavsiya ma'qul kelgandi chunki juda oz bo'lsa ham meni umidlantirgan biror chorani qo'llashni istardim bundan tashqari bu giyohlarning boshqa kimyoviy dorilarga o'xshab zararli tomonlari yo'q edi tabibning aytganiga binoan dori tayyorlab icha boshladim fabrikada kechadigan vaqtimning ko'p qismini asosan kitob o'qish bilan o'tkazardim bu yerga o'zim uchun mo'jazgina bir kutubxona tashkil qildim turli mavzulardagi qiziqarli kitoblarni sotib oldim menga manzur bo'lganlari esa tasavvufiy rivoyatlar ko'p kiritilgan kitoblar edi bu dunyoga ne ne buyuk zotlar kelib ketishgan barchalarining bir biridan go'zal karomatlari bor ana shunday hol ahli bo'lgan bir kishi bilan uchrashishni unga yuragimdagi dardlarimni aytishni uning haqiqatdan bahs etuvchi suhbatini tinglashni istardim bunday insonlar payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning o'lmasdan oldin o'lingiz degan tavsiyalariga amal qilib har kuni o'limning nima ekanini tafakkur qilib o'limini eslab yashaydigan kishilar edi o'layotgan bir odamning ahvolini har holda ular yaxshiroq tushunishar edi ajabo bizning davrimizda ham shunday shayxlar murshidlar bormikan shu o'ylar o'tirar ekanman, birdan xayolimga ismoil keldi do'kondagi istarasi issiq sotuvchi barcha unga havas bilan qaraydigan kelishgan yigit u alsanjoqning shiddatli shifobaxsh muhitidan o'zini tortib olgan edi tungi klublardagi qizlardan ko'ra masjiddagi keksa kishilarning suhbatini afzal bilgan bu xushsurat yigit samimiy harakatlari bilan ham atrofdagilarni ham meni hayratda qoldirgan edi lekin u paytda ismoilning bu harakatlari menga negadir erish tuyulgan to'g'rirog'i yoshlik gashtini surmaydimi deya o'ylagandim ismoilni tariqatga kirgan deb eshitgan edim suhbati shirin bo'lgan bu yigit bilan qayerda ko'rishib qolsak har doim uzoq gaplashar hazillashib turardik unga nima gaplar zamonaviy aqidaparast der edim biroq bu hazilimdan aslo xafa bo'lmasdi menga odamlarning fe'llari o'zgarib axloqiy me'yorlarga putur yetganidan so'zlar va avval inson keyin musulmon bo'lishimiz kerak derdi albatta uning gaplariga ko'p ham e'tibor bermasdim jamiyatda o'rnini topolmagan kishilar jamiyatga loy chaplaydi men buni muvaffaqiyatsizlik natijasi deb bilardim shuning uchun nasihat qilishi va nasihatiga quloq solinishi kerak bo'lgan kishi ismoil emas men bo'lishim kerak deb o'ylardim chunki uzoq yillar davom etgan sotuvchilikdan keyin qancha mashaqqat bilan kichikroq bir do'kon ochgan omadli inson ismoil emas men akang qarag'ay edim So'zga quloq solinishi kerak bo'lgan bir kishi bo'lsa u ham mendan boshqa yana kim bo'lishi mumkin yana ismoil haqida o'yladim ustoz. hech ikkilanmasdan allohga qasamki mendan aqlli ekan dedim o'zimga o'zim yoshlikdan nafsini jilovlash muvaffaqiyati oldida bir necha fabrika egasi bo'lgan mendek kishining muvaffaqiyati arzimas narsa edi nima ham derdim halol bo'lsin soat bir yarim peshin namozini o'qiganimdan keyin qo'noqqa borib ismoilni o'zimizning zamonaviy aqidaparastni bir qo'ray yarim soatdan beri ismoilning yonidaman meni samimiy hurmat bilan kutib oldi o'tirdik işte. choy keltirishdi avvalo biroz o'tgan ketgandan o'tib ketgan tanishlarimizni eslab eski xotiralardan gaplashdik ularning ba'zilari dindan ibodatdan yiroq holda yashagan va o'sha ahvolda dunyoni tark etishgan edi ismoil qo'limizdan nima ham kelardi degandek nadomat bilan yelkasini qisdi yuzidagi ma'yus ifodadan iymonsiz ketganlarga achinayotgani ko'rinib turardi ular bilan ko'p marta gaplashdim bilganlarimni anglatishga urindim biroq tushunishmadi tushunishni istashmadi dedi siniq bir ovozda so'ngra menga qaradi nigohidan sening ahvoling qanday degan savolni u'qdim sekingina besh vaqt namoz o'qishni boshlaganimni aytdim yuzlarida ko'zlarida nigohlarida bir narsa yarq etib ketganday bo'ldi quvonganidan o'rnidan sakrab turdi kel bir bahrimga bosay deya sevinganicha meni quchoqlab oldi men o'zimni yo'qotib qo'ydim bir kishi o'zga birov uchun qanday qilib shu darajada qayg'urishi quvonishi mumkin holbuki namoz o'qiy boshlaganimdan hatto o'zim ham bu qadar sevinmagan edim biroq ismoilning bu samimiyatini ko'rib mamnun bo'ldim qanday qilib nima qanday qilib namozni qanday boshlading uning savolini tushungan edim ismoil namoz o'qiy boshlashimga qanday voqea sabab bo'lganini nima turtki berganini so'rayotgan edi nima deb javob berishni bilmay ikkilanib qoldim chunki ahvolimni birovga aytishni tashvishimga yaqinlarimni sherik qilish istagim yo'q edi bir yaqin og'aynimning miyasida o'sma paydo bo'lgan ekan juda qisqa umri qolibdi shu narsa menga qattiq ta'sir qildi ismoil pastki labini tishlagancha boshini chayqadi necha yoshda deyarli men bilan teng nima ham deymiz saljuq bu o'limli o'tkinchi dunyo alloh taqdir qilgan hamma narsada xayr bor deydilar <laughs> inshaalloh balki do'sting uchun shu xastaligi biror yaxshilikka vasila bo'lar boshim bilan tasdiq ishorasini qilib inshaalloh dedim ismoilbek mijozlar chaqirishayotgan edi ismoil yana bitta choy buyurar ekan mendan uzr so'rab o'rnidan turdi bir oila a'zolari edi ular menimcha kuyov uchun to'y libos olishmoqchiga o'xshaydi men kuyov deya taxmin qilgan yigit bir nechta ko'ylakni kiyib ko'rdi biroq hech birini yoqtirmadi unga qarab turgancha so'nggi libosing kafan bo'ladi ey yigit dedim ichimda kafan kiydirilayotganda hech bir mayit injiqlik qilolmaydi hozir ko'rib turganimdek menga bunisi yoqmadi rangi shunaqa ko'rinishi bunaqa bo'lsin deyolmaydi shu payt do'konga cho'loq bir kishi kirib keldi u o'rta yoshlarda bo'lib soqol qo'ygan biroz bechorahol ko'rinishga ega edi bir ikki qadam tashladi da to'xtab atrofiga qaradi ismoilning xaridorlar bilan gaplashayotganini ko'rgach men tomonga burildi nimadir qilishga qaror bergandek cho'loqlangancha men tarafga kela boshladi tilanchi bo'lsa kerak yuzidagi sokin ifoda bilan yonimga yaqinlashdi bir muddat taraddudlanib turganimdan so'ng cho'ntagimni kavlab pul oldimda unga uzatdim to'xtadi pulga qarab da alloh qabul qilsin degancha uni oldi keyin ismoil tarafga qarab unga yordamlashayotgan sotuvchi qizni chaqirdi osmon xonim yonimizga kelgan qiz tabassum bilan xush kelibsiz said domla dedi xush ko'rdik degandan so'ng qo'lidagi pulni uzatdi. qizim mana buni biror faqirga bering iltimos dedi assalomu alaykum ustoz xush kelibsiz bu ovoz ismoilniki edi domla ismoilga jilmaygancha boshini qimirlatdi men hamon ularni hayrat bilan kuzatib turardim said domla nihoyat menga qarab assalomu alaykum dedi va yonimdagi kursiga o'tirdi o'zimni arang qo'lga olib "Va alaykum assalom dedim va darhol ilova qildim kechirasiz ko'zlarimga mayin bir tabassum bilan qarab astag'firulloh alloh uchun sadaqa berish mag'firatga avufga vasiladir inshaalloh kechirilasiz dedi bu so'zlarning ma'nosini to'la tushunmagan bo'lsamda de. inshaalloh dedim butun diqqatimni jamlab bu g'alati kishini ko'zdan kechirdim bu kishining ismoildan kiyim olib kiymagani yoxud uni ismoil kiyintirmagani ko'rinib turardi kiyimlari biroz eski biroq top toza edi soch soqolining uchdan bir qismi oqirgan yuzi sokin jiddiy va o'ta serma'no ko'rinishda edi yaxshilab e'tibor berdim sotuvchi qiz domla ismoil ustoz deb atagan bu kishi negadir menga juda tanish ko'rinardi xuddi uni qayerdadir ko'rgandek edim nigohimni boshqa yoqqa qaratib eslashga harakat qildim biroq eslay olmadim balki bir paytlar qo'limda ishlagandir yoki biror masjidda ko'rgandirman baribir emasman ismim saljuq tanishganimdan xursandman meniki said xaridorlarni do'kon eshigida kuzatgan ismoil yonimizga keldi ustoz yana bir bor xush kelibsiz degancha qo'llarini siqdi yonimizga o'tirganidan keyin bizlarni tanishtirdi u kishining qur'on ilmiga ega va bilganlarga amal qiluvchi muhtaram bir inson ekanini bildirdi mening esa eski tanishim do'st ekanimni aytdi qanday qilib besh vaqt namozni boshlaganimni aytishni ham unutmadi u kishi menga shundoq nigoh bilan qaradiki bu nigohlar juda o'tkir va qat'iy bo'lib unda chuqur ma'no va savol yashiringan edi boqishlardagi savolga javob berdim ismoil aytgandek og'aynimning ahvolini ko'rgach barchamiz ertami kechmi baribir o'lishimiz muqarrar ekanini tushundim hmm, qiziq nima qiziq o'lishimizni anglashimizmi yo'q og'ayningizning xastaligidan shunday ibrat olishingiz biroz duvdirab qoldim tushunmadim hozirgi insonlar boshqa birovning hatto o'limini ko'rib ham hech qanday saboq olishmaydi sizning harakatlaringizdan hayratda qoldim nima ham deya olardim gapirilayotgan og'aynim mening o'zim deb ayta olarmidim masalani boshqa tarafga burish maqsadida siz boshqalarning ahvolidan saboq olmaysizmi deb so'radim o'zgalarning ahvolini ko'rib keragicha ibrat olganimda edi boshqalardan ancha farqli inson bo'lardim dedi unga qaradim boshqalarga umuman o'xshamaysiz demoqchi bo'ldim biroq indamadim suhbatimizni jimgina tinglab o'tirgan ismoilga o'girildim ismoil shohinbey yaxshi yuribdimi shohinbey ismoilning eski xo'jayini bo'lib nihoyatda ochko'z badnafs tadbirkor edi ismoil kulimsirab javob berdi keksalik turli xastaliklar shohinbeyning ham qanotlarini sindirdi hozir surunkali parhez qilishga majbur kamgina vaqtga qanoat qilib yashamoqda men ham yengilgina kulib qo'ydim balki mendan ham boy bo'lgan shohinbeyning ahvoli ismoilga ham menga ham kulgili tuyulgandir garchi shohinbeyning ahvoliga kulgan bo'lsam-da, ichimda xomush tortganimni yashirmayman ismoil hech narsa salomatlikning o'rnini bosolmaydi sulton sulaymonning satrlari bor ku, nima edi ismoil bir oz o'ylaganidan so'ng said domlaga qaradi ustozi javob berdi xalq ichinda mo'tabar hech narsa yo'q kibi. bo'lmagay davlat jahonda bir nafas xatkibi domlaga qaragancha ha xuddi shu dedim va qo'shib qo'ydim nihoyatda go'zal satrlar shunday emasmi nimasi go'zal dedi sovuqqina qilib befahm deb yuborishimga salgina qoldi o'zimni arang ushlab qoldim albatta ma'nosi ma'nosi qanday nima nafs qiymatliyu davlat qadrsizmi bu odam yo meni imtihon qilayotgan yoki sabrimni sinayotgan edi jahlim chiqayotganini bildirmasdan javob berdim bir nafaslik sog'lik sihat albatta ming davlatdan ko'ra qimmatliroq bergan javobimni yo eshitmagandek eshitsa ham ahamiyat bermagandek yuzimga qaradi balki bu odamning qalbi tozadir jilmagancha tushundingizmi dedim tabassumimga tabassum bilan javob bermadi sokin bir ovozda tushunmadim siz ham tushundingiz deb aytolmayman degandan so'ng qo'shib qo'ydi bugun dunyoda sihatli holda sog' salomat shaklda nafas olayotgan milliardlarcha inson bor menga aytingchi qaysi birining olgan nafasi qaysi davlatdan qadrli jim bo'lib qoldim o'yga toldim hayajonlandim bu g'oyat mantiqli e'tiroz edi necha yillardan buyon qancha asrlardan beri hamma to'g'ri deb bilgan ma'qullab kelgan so'zga shunday e'tiroz bildirgan bu kishiga nima deb javob berishni bilmadim eng yaxshi savolga savol bilan javob berish edi u holda bu so'z qanday ma'noga ega menimcha bu so'zning tayin bir ma'nosi yo'q ma'noga ega emas balki ma'noga muhtoj bir so'z qanday vaqtni qiymatli yoki beqadr qiladigan narsa bu o'sha vaqtning qanday o'tkazilishidir uni sarflash shaklidir ya'ni vaqt umr qanday va nima amallar bilan o'tkazilganiga ko'ra baholanadi uning aytayotgan gaplari to'g'ri edi buni tasdiqlayotganimni ifodalovchi nigohlar bilan unga qaradim so'zida davom etdi har qanday bir narsaga badal qilib bergan vaqtimiz o'sha narsadan ko'ra qimmatliroq emas <muchas> chunki haqiqatan qadrli bo'lganida biz bu oldi sotdiga rozi bo'lmagan bo'lardik shu bois davlatni mol dunyoni hamda mansab maqomni qo'lga kiritish uchun sarflangan vaqt harj qilingan narsalardan ko'ra qadrsiz holga tushirilgan uning so'zlari meni teranroq fikrlashga undardi men uning xulosasini eshitishni istab al qissa dedim xulosa shuki davlatga sohib bo'lishdan ham muhim eng qimmatli bo'lgan nafas mol dunyodan ko'ra qadrli bir g'oya yanada qimmatliroq maqsad sari berilgan so'nggi nafasdir ya'ni hech narsa demasdan ismoilga qaradi bu savolga u javob berishni istardi ismoil menga kulimsirab qaragancha buning javobini sen ham o'rganasan allohni rozi etish uchun uning rizosi istiqomatida yashash dedi uning tabassumiga javoban jilmagancha, to'g'ri dedim va qo'shimcha qildim ismoil men buni biroz kechroq o'rgandim shunisiga ham allohga beadad shukur buni bilmaydiganlar hamon o'rganolmaganlar juda ko'p o'sha og'ayning biladimi qaysi og'aynim haligi xasta o'rtog'ingchi ismoilning bu savolidan biroz dovdirab qoldim xasta deb aytgan o'sha o'rtog'imni ya'ni o'zimni qanday tanishtirishni bilmay ikkilanib qoldim uning o'zim ekanidan kelib chiqadigan bo'lsam o'zim qanday bo'lsam uni ham xuddi shunday tanishtirishim kerak yaqinda u ham besh vaqt namoz o'qishni boshladi zotan kichik yoshidan buyon juma namozlarini qoldirmasdan o'qirdi savob talab yaxshi bir, bir o'rtoq ilgari suhbatlashgan kishilarimdek e shunaqami mashaalloh barakalloh deyishlarini kutardim ammo hech narsa deyishmadi quvonchini yashirmasdan ismoil said domlaga qaradi yuzida hech qanday o'zgarish ko'rinmagan domla menga o'girilib so'radi islomni biladimi boshida savolni noto'g'ri angladimmi degan xayolda bir lahza o'ylanib qoldim yo'q to'g'ri tushungan edim domla uning dindan xabari bormi deya so'rayotgandi shunaqayam bema'ni savol bo'ladi unga aytadiganimni aytsammikan yoki indamasdan o'rnimdan turib ketosammikan deb o'yladim said ismli bu odamga takror qaradim g'oyat sokinlik bilan mening javobimni kutayotgan edi jim tura olmadim bu nima deganingiz sizga uning besh vaqt namoz o'qiyotganini aytdim shekilli yoki eshitmadingizmi eshitdim bu yaramas mening jig'imga tegayotgandi u holda nega islomni biladimi deya so'rayapsiz besh vaqt namoz o'qigan odam bilmasligi mumkinmi ismoil ham said ismli bu nusxa ham menga bir xilda qarab turishardi nigohlarida na bir hayrat na bir hayajon bor edi tashqaridan qaralsa go'yo ular meni tushunib turishardi ammo ammo men ularni anglay olmayotgandim javobni yana o'sha said deganlari berdi namoz albatta dinimizning buyruqlaridan biri biroq islomga kirishning birinchi ilk sharti namoz emas har qanday inson namoz o'qib boshlagan bilan islom dinini bilgan islomga kirgan hisoblanmaydi siz namoz o'qiydiganlar musulmon emas demoqchimisiz yo'q men bunday demoqchi emasman har bir musulmon albatta namoz o'qiydi biroq ming afsuski bugungi kunda har bir namoz o'qiyotgan kishini musulmon deish zohiriy bir xulosa yaxshi bir gumondir bir hech narsaga tushunmadim mana diqqat qiling islom dini yangi kelgan paytlarda namoz dinning shiori edi o'sha vaqtlari namoz o'qiyotgan bir kishini ko'rganda uning musulmon ekaniga shahodat keltirish mumkin edi chunki u davrlarda mushriklar ham kofirlar ham namozdan yiroq edi islomning boshlarida namoz o'qigan kishilar faqat va faqat musulmon edilar biroq hozir bunday emas hozirgi vaqtda mushriklar ham namoz o'qiydi albatta buni namoz deish mumkin bo'lsa bir daqiqa shoshmang mushriklar qanday qilib namoz o'qishlari mumkin axir allohga ishonmagan kishi qanday qilib masjidga borsin nima uchun namoz o'qisin mushriklar allohni inkor qilib alloh yo'q deyishmaydi allohga ishonishadi faqat allohga sherik qo'yishadi masjiddagi ma'ruzalarda allohga ishonmaydigan allohni inkor qiladigan kofirlarni ko'p eshitardim ammo allohga sherik qo'shadigan mushriklarni hech eshitmagan ekanman odamzod naqadar g'alati maxluqot ba'zilari inkor qilib allohning yagona yaratuvchi ekanini qabul qilmasa ba'zilari unga sherik qo'shib allohning yakkayu yagona zotini ikkita uchtaga chiqarishar emish Astagfirullah. biroq namoz o'qiydigan kishilar ichida ham shunday botil ishonch egalari bormikan ham namoz o'qib ham alloh ikkita uchta deydiganlar bormi alloh ikkita uchta deyish yakkayu yagona bo'lgan allohga sherik qo'shishdir masalan allohning xotini bolasi bor deya allohga sherik qo'shadigan nasroniylarda shunday shirk bor xalqi musulmon bo'lgan o'lkalarda shirkning bunday ko'rinishi uchramaydi bu o'lkalarda mavjud bo'lgan shirk shundan iboratki ular allohning zotiga emas uning sifatlariga hamda hukmlariga sherik qo'yishadi chin dildan alloh birdir u yakka va yagona deydigan ba'zi kishilar bu ifodasi bilan allohni zotida bitta deya qabul qilishlariga qaramay ming afsuski ijtimoiy hayotlaridagi ko'plab yo'nalishda e'tiqodning ko'plab o'rinlarida allohning sifat va hukmlarida unga sherik qo'shadilar boshim shishib ketgandi biroq aytilgan so'zlarning mag'zini chaqishni ma'nosini anglashni xohlardim hozir gapirganlaringizni yana bir marta qaytaring iltimos e'tiroz bildirmadi aytganlarini yana bir bor yanada tushunarliroq qilib takrorladi nimalarnidir tushungandek bo'ldim biroq keragi changladim deb aytolmayman faqat shu narsani bilamanki bu odam aytayotgan so'zlar nihoyatda muhim edi har bir musulmon bilishi zarur bo'lgan narsalar edi uning gaplaridan yangi narsa o'rganish bilan birga oldindan bilgan narsalarimning ham o'zgarganini his qilgandek edim e'tiborimni tortgan bu kishi bilan ko'proq uzoqroq suhbatlashishni istardim bu haqda menimcha bemalol o'tirib suhbatlashganimiz yaxshi mehmonimiz bo'lasizmi deb so'radim o'ylanib turdida yuzimga tikilib javob berdi men qishloqqa qaytishim kerak ismoil gapga aralashdi ustoz to'rvaliga qarashli qishloqda yashaydilar to'rvali izmir oydin yo'lida bo'lib izmirga kelib ketishda qozi amir ustidan o'tilar edi yangi fabrikamiz qozi amirda ertaga izmirga qaytsangiz kirib o'tishingiz mumkin dedim bir muddat o'yladi keyin javob berdi inshaalloh soat o'nlar atrofida men ham xudo xohlasa dedimda fabrikaning qayerda ekanini tushuntirdim so'ngra ruxsat so'rab ketishga chog'landim xayrlashdik ismoil meni eshikka kuzatib chiqdi so'ng so'ramasdan ketolmadim ismoil u qanday odam u kulimsiradi bu savolga javobni ertaga o'zing berasan biroq uning so'zlarini diqqat bilan tingla boshimni qimirlatgancha yaxshi deya ishora qildim va qo'shib qo'ydim ko'rishguncha samimiy suhbat soat to'qqizlarda fabrikaga keldim kecha said domla bilan bo'lgan suhbatimizning ma'nosini chaqishga harakat qilgan nimalar qilishim zarurligini ancha o'ylagan edim islomiy mavzularda yetarlicha bilim va tushunchaga ega emasdim boshida biror ustoz yoki shayxni suhbatimizga chaqirishni o'yladim chaqirsam kelishi mumkin bo'lgan domlalar bor edi said domla bilan qiladigan suhbatimizni shu domla ham eshitishini mohiyatiga e'tibor berishini istardim keyin fikrimdan qaytdim bu harakatim ustozlarni bir bir orqali imtihon qilishdek tuyulardi ayniqsa said domlaga nisbatan odobsizlik bo'lardi eng yaxshisi suhbatni magnit tasmasiga yozib olib keyin biror shayx bilan birga eshitib mulohaza yuritish edi ha ana shu eng ma'qul fikr uydan olib kelgan magnitofonimni stolimning birinchi tortmasiga qo'yib yozuv tugmasini bosib qo'ydim keyin xonaning har tarafida yurgancha gapirib ko'rdim tasmani boshiga qaytarib yozgan yozmaganini eshitib ko'rdim juda yaxshi ovozimni nihoyatda tiniq yozgan edi magnitafonni tayyor qilib qo'ygancha domlani kuta boshladim said domla soat 5 daqiqa kam 10 da fabrikaga keldi pastga tushib birinchi qavatning eshigida kutib oldim birga yuqoriga chiqdik Yon yonverga unchalik ahamiyat bermasdi avvalgi payt bo'lganda unga fabrikaning hamma tarafini ko'rsatgan ta'bir joiz bo'lsa bir oz nafas oldirgan bo'lardim hozir esa bunday niyatim yo'q chunki bu ulkan binoning <imitation> endi men uchun hech qanday ahamiyatli qiziqarli joyi qolmagan said domla biroz oqsoqlanib yurardi chap oyog'i ozgina kaltamidi qiyshiqroqmidi bilolmadim cho'loqlanib lekin ohista qadamlar bilan xonimga kirdim unga qulay bir o'rinni ko'rsatdim o'tirdi nima ichasiz choy achchiq bo'lsinmi kulimsiradi farqi yo'q telefon tugmasini bosgancha choy buyurdim darhol suhbatni davom ettirishni xohlardim magnitofon tugmasini sekingina bosib qo'ydimda ilk savolimni berdim kechagi suhbatdagi so'zlaringizni o'yladim faqat bittagina olmaganim xusus bor siz har bir musulmon namoz o'qiydi biroq har namoz o'qigan odam musulmon emas dedingiz men anglay olmagan jihat kecha siz kelmasingizdan avval ismoilga ke yaqinda besh vaqt namoz o'qishni boshlaganimni aytib turgandim o'sha paytdagi ismoilning quvonchini bir ko'rsangiz edi namoz o'qish modomiki islomning shiori emas ekan u holda ismoil nega bunchalik sevindi alloh yoqtirmaydigan har qanday yomon amallarni tark qilib namozni boshlash hech shubhasiz har qanday insonning chin ko'ngildan allohga yo'nalishi islomni talab qilishi demakdir ismoilni sevintirgan jihat sizning shu talabingiz bo'lsa kerak uning bu izohida mantiq bordek tuyuldi demak ismoilni sevintirgan narsa mening islomga kirishim emas dinga yo'nalishim islomni Din talab qilishim ekan albatta islomga kirgan kirmaganligim borasida sharh ana shuning sharhi edi mening esa bu mavzuda hech qanday shubham yo'q edi men aqlimni taniganimdan buyon islom dinida edim ba'zi kamchiliklarimga ba'zi xatolarimga qaramasdan hech shubhasiz musulmon edim men tushunolmagan yana bir narsa bor kechagi suhbatimiz davomida besh vaqt namoz o'qiydigan o'rtog'im haqida u islomni biladimi deya so'radingiz keyin esa allohga shirk keltirish haqida gapirdingiz siz bilgan bu narsalarni albatta masjiddagi imomlarimiz ham voizlarimiz ham bilishadi besh vaqt namoz o'qiydigan o'sha og'aynimni masjidga bormagan biror marta ham xutba yoki ma'ruza eshitmagan deb o'yladingizmi bir muddat jim bo'lib qoldi nazarimda yuzi sal g'amgin ko'rinish olgandi endi og'zi juftlagan edi hamki choy keltirishdi yana to'xtadi choylarimizni oldik choyga ikki qoshiq shakar solgach kursisiga suyanibroq o'tirdi va ko'zlarimga tikilgancha so'zini boshladi kecha biz juda qisqagina to'xtalgan shirk masalasini barcha imomlarning yoxud voizlarning bilish bilmasligidan xabarim yo'q men bilgan yagona narsa ba'zi istisnolardan tashqari ko'plab masjidlarda bu haqiqatning tushuntirilmasligidir shunday ekan har qanday bir kishining namozni boshlaganidan so'ng masjidga borishi dinga oid hamma narsani ayniqsa shirkka taalluqli mavzuda to'liq tushunchaga ega bo'ldi degani emas ola bu odam oldin musulmonlarni ayblayotgan bo'lsa endi masjidlarni va undagi imomlaru oizlarni ayblayotgan edi allohga shirk qo'shishdek muhim mavzular xususida masjidlarda gapirilmas emish bir nafas o'yga toldim. ular bir firqa bir guruh bo'lsa kerak masjidlarda o'rgatilmaydi degan masalalari balki o'zlariga oid masalalar o'zlarining tashviqotlari bo'lishi mumkin o'z firqalariga guruhlariga kirmagan kishilarni kofir deb ataydiganlar de bor deb eshitgandim bular xuddi shunday bir firqa bo'lsa kerak sizning firqangiz nomi qanday deb so'radim kulimsiragancha javob berdi bizning hech qanday guruh yoki firqamiz yo'q juda soz unda sizlarni kimlar deb atashadi islomdan xabari bo'lganlar bizni faqat musulmon deb atashadi bilmaganlar esa turli nomlarni bizga yopishtirishadi masalan aqidaparast yoxud fanatiklar singari ha men shunday nomlarni eshitgandim demak aqidaparastlar xuddi mana shular choydan bir xupladida menga yuzlandi qisqagina bu suhbatdan keyin bezovta bo'lib taraddudga tushganimni go'yo sezgandek edi ko'nglingizga biror yomon fikr kelgan ko'rinadi shunday desam ham bo'ladi sizlar haqingizda turli mishmishlar yuradi kulimsiradi bo'lishi mumkin xalqni olqishlab ular oqqan oqimda oqqanimizda balki biz haqimizda yaxshi gaplar gapirishgan maqtashgan bo'larmidi bizlar esa faqat haqni e'tiborga oldik haq tomon bo'ldik haq deganda de, nimani nazarda tutyapsiz avvalo qur'oni karim keyin undagi hukmlar so'ngra esa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari mana endi to'g'ri gapirdingiz zero butun musulmonlarning fikri ana shunday o'zini islomda deb bilgan har bir kishining qur'on va sunnat haqida gapirishini bilamiz agar so'zlayotgan so'zlariga amal qilib yashasalar albatta oramizda hech qanday farq qolmaydi hamma sizga o'xshab aqidaparast bo'lishi kerakmi bu kishining musulmon degan so'zini aytish ohangi menga umuman yoqmayotgan edi bu kalimani shunday bir ma'noda gapirardiki bu ma'nodan tashqarida qolganlarning barchasi kofir edi go'yo jim bo'lib qoldim nima deyishni bilmasdim u ham so'zlashdan to'xtadi menga shunday bir nigoh bilan qaradiki ko'zlarida qayg'uga o'xshash bir ma'no bor edi Saljuq Bey, men bu yerga siz bilan tortishish uchun sizni ranjitish yoki dilingizga ozor berish uchun kelganim yo'q allohning lutfi bilan ko'rishib turganimizdek iymon keltirganimiz haqiqatlar bor bir musulmon sifatida g'oyat qadrlaganim bu ilohiy haqiqatlarni sizga tushuntirishni siz bilan o'rtoqlashishni istadim bu yerga kelishdan yagona maqsadim shu xolos chin ko'ngildan aytgan bu samimiy so'zlarim menga nihoyatda yoqdi balki ayb o'zimdadir balki uning so'zlarini oxirigacha diqqat bilan tinglaganim yaxshiroqmidi uning ko'nglini ko'tarish maqsadida zero men ham sizni xuddi shuning uchun chaqirgandim faqat masjidlar haqidagi so'zlaringizga qo'shilmayman istisno tariqasida gapirganingiz bilan ko'p masjidlarda bunday muhim mavzularga ahamiyat berilmasligini o'rgatilmasligini aytdingiz holbuki barcha masjidlarimizda islomning hatto eng kichik mavzularga ham hassoslik bilan yondashiladi men masjidlarda dinning kichik masalalari o'rgatilmaydi demadim bular o'rgatiladi bir qancha masjidlarda e'tibor berilmaydigan xusus bu bilishimiz eng muhim bo'lgan tavhid hamda shirk masalasidir bular o'rgatilmayotganini qayerdan bilasiz bu kishi nihoyatda sabrli inson ekanidan e'tirozlarimni g'oyat sokinlik bilan eshitib o'tirardi qancha vaqtdan buyon masjidga borasiz kichikligimdan buyon albatta shuncha yil davomida bir qancha imomlar ko'p voizlarning ma'ruzalarini eshitgansiz shunday endi so'zlarimga diqqat bilan quloq soling Qur'on karimga iymon keltirgan barcha domlalar barcha olimlar rasululloh sallallohu alayhi va sallamni o'zlariga o'rnak deb bilishlari u kishining sunnatlariga amal qilishlari kerak chunki olimlar payg'ambarimizning vorislaridir payg'ambarlar yashamagan yoxud boshqa payg'ambar kelmaydigan davrlarda payg'ambarlarning nasihatlarini da'vatlarini insonga yetkazish ana shu payg'ambar vorislari bo'lgan olimlarning burchidir ana endi sizga savol rasululloh sollallohu alayhi vasallamning va barcha payg'ambarlarning eng muhim da'vatlari qaysi edi bilasizmi biroz o'ylab qoldim masjidlarda eshitganlarimni esladim javob naqd edi allohga qullik qilishga chaqirish juda to'g'ri biroq bu to'liq javob emas nega javobingizning yarmi yo'q tushunolmadim mana tinglang alloh taolo qur'oni karimning nahl surasida barcha payg'ambarlarning yuborilish g'oyalarini ikki asosga bog'lagan insonlarni tog'utdan va tog'utga qullikdan qutqarib allohga qullik qilishga da'vat etish endi menga aytingchi kichik yoshdan buyon tinglaganingiz ma'ruza va xutbalardan tog'utning nima ekanini va undan qanday saqlanish lozimligini o'rgandingizmi tog'ut bu so'zni umrimda birinchi marta eshitayotgan edim balki turkcha ma'nosini bilishim mumkindir lekin nima ekanini baribir tushuna olmayman. tog'ut nima degani jim bo'lib qoldi nigohlarida hamon g'am bor edi ana shu mahzullik bilan javob berdi tog'ut insonlarni allohdan va allohga qullikdan uzoqlashtirib o'ziga qullik qilishga chaqiradigan hamma narsa uning shakli zamon va makonga qarab o'zgarishi mumkin insonlarning qarshisida ba'zan but ba'zan fir'avn ba'zida bir dindor shaxs ba'zan bir partiya ba'zida esa bir davlat tarzida ham namoyon bo'lishi mumkin hayratim ortgan edi bizning o'lkada qanday ko'rinishi bor ming afsuski hamma turi hatto ortig'i bilan boshimni deraza tomonga burgancha nigohimni olislarga tikdim bu odam tog'utdan so'zlayotgan edi barcha payg'ambarlar insonlarni tog'utga qullik qilishdan qaytargan va yolg'iz allohga qullik qilishga da'vat qilish uchun yuborilgan bu tushunarli lekin tog'ut nima tog'ut insonlarni allohga qullikdan qaytarib o'ziga qul bo'lishga da'vat qiladigan narsa emish o'lkamizda bir qancha turi bor emish tashqaridagilarni o'ylardim jamiyatni tariqatlarni davlatni o'ylardim ammo qancha o'ylamayin hech qanday tog'utni ko'rmasdim bu diyorda insonlarni allohga qullik qilishdan qaytaradigan nima ham bo'lishi mumkin xohlagan kishi istagan masjiddan namoz o'qiy oladi xohlagan paytda ro'za tutib qurbonlik so'ya oladi xo'sh unday bo'lsa insonlarni allohga ibodat qilishdan to'sadigan narsa qayerda shu xayol bilan said domlaga qaradim aytgan hamma gaplaringizni tushundim ammo siz aytayotgan o'sha to'siqni hech qayerda ko'rmayapman bu o'lkada insonlarni allohga qullik qilishdan nima ham qaytarishi mumkin xohlagan kishi istagan masjidda namoz o'qib ro'zasini tuta olsa kim to'sqinlik qilishi mumkin meni g'oyat yaxshi tushungandek boshini qimirlatdi gaplaringiz to'g'ri bunga o'xshash narsalarga uncha monilik qilinmaydi biroq masalani biroz kengroq tushuning tog'utning insonlarni allohga ibodat qilishdan qaytarishi ikki turlidir birinchisi tajovuz hamda zo'rlashdan iborat odamlarni qiynab allohga qullik qilmaysan deya majburlash bunga tarixda juda ko'p misollar keltirish mumkin masalan ashabi uhdud iymonlardan qaytmagan barcha mo'minlarni olovli chuqurga tashlagan bu tog'utning birinchi ko'rinishidir ikkinchisi esa birinchisidan ko'ra yumshoqroq lekin o'ta tahlikalidir tog'utning bu turi birinchisi kabi insonlarga allohga qullik qilmanglar deya zo'ravonlik qilmaydi ularning siz aytganingizdek namoz o'qish va ro'za tutish kabi ba'zi ibodatlariga to'sqinlik qilmaydi insonlardan faqatgina bitta yagona kutgan narsasi bor jim bo'lib qoldi balki biroz tin olmoqchi bo'lgandir biroq men kutolmasdim qiziqsinib so'radim u nima ekan ham allohga ham ularga qullik qilishlari chunki ularning aql o'rgatuvchisi vasvasa elchisi bo'lgan shayton lain juda yaxshi biladiki alloh bilan birga boshqa narsaga qullik qilgan inson mutlaqo va mutlaqo allohga qullik qilgan ibodat qilgan bo'lmaydi allohga qullik qilishning asosi tavhiddir chunki allohga qullik faqat va faqat allohning yakka o'ziga qilingan qullikdir olamlarning robbi bo'lgan janobi haq o'zi bilan birga boshqa bir narsaga qilingan qullikka aslo va aslo rozi bo'lmaydi va bunday qullikni qabul ham qilmaydi said domla muhim deya ta'kidlayotgan narsa faqat va faqat allohning o'zigagina qullik qilish edi alloh qabul qiladigan qullik ana shunday qullik emish bunga kimning qanday e'tirozi bo'lishi mumkin farzandingiz bormi ha bir o'g'il va bir qiz allohning yo'lida yuruvchilardan qilsin endi o'g'lingizni olaylik agar o'g'lingiz sizni ota demasa sizning otasi ekaningizni inkor qilsa jahlingiz chiqadimi yo'qmi shunaqayam bema'ni savol bo'ladimi albatta jahlim chiqadi allohga qullik qilishni inkor qilganlarni ham shunga o'xshatishi mumkin sal oldinroq aytganimdek tog'utning birinchi ko'rinishi ilk da'vati xuddi mana shudir inkor qildirish ikkinchi shakli esa sizni ota deb atashdan voz kechmagan o'g'lingizning bir paytning o'zida boshqalarni ham ota deyishiga o'xshaydi mana shunday holatda siz qanday yo'l tutgan bo'lardingiz o'g'lingiz ba'zi bir kishilarni ham ota deb tursa sizni ota deyishining biror ahamiyati ma'nosi qoladimi ma? bu qiziq o'xshatish edi o'yga toldim o'g'limning meni ota deb tan olmasligi meni otasi ekanimni inkor qilishi bilan men bilan birga yana kimlarnidir ota deyishi deyarli bir biriga yaqin tushunchalar edi muhim bo'lgan narsa mening ota ekanligimni inkor qilmasligi va faqat meni ota deb atashi edi mendan javob kutayotgan said domlaga yo'q degan ma'noda boshimni qimirlatgancha hech qanday ma'nosi yo'q dedim va u yana davom etdi alloh bilan birga boshqa narsalarga ham qullik qiladigan kishilarning ahvoli otasi bilan boshqa kishilarni ham ota deb ataydiganlarning holatiga o'xshaydi farzandingiz ustida faqat sizning otalik haqqingiz bo'lgani holda bunday holatni qanday qabul qilmayotgan bo'lsangiz bandalarning ustida ilohlik haqqi bo'lgan ularni yaratgan odamzotni yashatgan alloh taolo ham o'zi bilan birga boshqa narsalarga qullik ibodat qilinishiga aslo rozi bo'lmaydi kulimsiradim faqatgina allohga qullik qilish masalasi qanchalik go'zal misol bilan tushuntirilgan edi minnatdorman nigohlarda quvonch aks etdi mamnun bir ovozda tushunganingiz uchun men sizga rahmat deyishim lozim ha men anglab yetgan edim alloh bilan birga boshqa hech narsaga qullik qilmaslik kerak ham allohga ham tog'utga qullik qiladiganlar allohga emas tog'utga sig'ingan kimsalardir tog'ut ya'ni shu so'zga ro'para keldim lekin hamon ana shu tog'utning kim yoki nima ekanini qayerda ekanini insonlarni qanday qilib o'ziga sig'inishga chaqirishini bilolmay hayron edim bu o'lkada tog'utning nima ekanini kimlardan iborat ekanini tushunolmayapman boshini angladim degandek qimirlatganicha inshaalloh buni tushunib olasiz dedi so'ngr o'rnidan turdi ketishga chog'langanini ko'rib tursamda aslo ketkazgim kelmayotgandi hojatxonangiz qayerda xursand bo'lib ketganimdan darhol oyoqqa turdim marhamat unga hojatxonani ko'rsatganimdan keyin xonamga qaytdim magnitofon esimga tushdi darhol tugmasini bosdim kasseta haliyam tugamagan ekan har ehtimolga qarshi yangi kasseta qo'ydim so'ngra o'tirgancha said domlaning so'zlarini mulohaza qila boshladim menga yangi butkul yangi narsalarni bildirgan bu odamga nisbatan hurmat tuyg'usi uyg'ongan edi qalbimda unga nisbatan o'zgacha mehr paydo bo'lgandi o'n daqiqalardan keyin kirib keldim yuzi sochlari ho'l edi tahorat qilgani bilinib turardi unga darhol soch uzatdim o'tirar ekanman, yana sekingina magnitofon tugmasini bosib qo'ydim bunday yashirincha harakatim o'zimga ham yoqmayotgan edi biroq na iloj. alloh kechirsin tog'ut haqida bahs yuritayotgan edik ha har bir musulmon saqlanishi lozim bo'lgan tog'ut haqida gaplashayotgan edik va siz o'lkamizda mavjud bo'lgan tog'utlarni tanishtirishimni so'ragandingiz shunday bizning boshqa choy haqqimiz yo'qmi kechirasiz umuman xayolimdan ko'tarilibdi darhol ikkita choy buyurdim soatga qaradim peshin kira yozgan edi telefon tugmasini takror bosdim mehmonim bilan shu yerda ovqatlanaman tayyorgarlik ko'ring said domlaga qaragancha so'radim yeydigan biror parxez ovqatingiz yo'qmi parxezda emasman lekin ishtaham yo'qroq men uchun ovora bo'lmang iye bu nima deganingiz ovorasi bor ekanmi shu onda choy keltirishdi xizmatdagi xodimimga minnatdorlik bildirgancha choyni oldim choyga 2 qoshiq shakar soldi va aralashtirgach kursiga suyanib o'tirib oldi ko'zlarimga tikilgancha gapirishni boshladi saljuqbey din va iloh tushunchalarining qanday ma'noni bildirishini anglab yetgan vaqtingiz shubhasiz tog'utning ham nima ekanini kim ekanini mutlaqo tushunib olasiz men avvalo din so'ziga to'xtalaman din nima din degan paytimiz nimani tushunmoqimiz kerak bir lahza jim bo'lib qoldim javob berishim emas o'ylab ko'rishimni istayotgandek edi holbuki o'ylanadigan nima ham bor hammamiz biladigan narsa emasmi din degan paytimiz barchamiz nimani nazarda tutishimiz ma'lumku allohni rozi qilish uchun u buyurgan ba'zi ibodatlarni bajarishimiz ichkilik aroq hamda cho'chqa go'shti singari harom bo'lgan narsalardan saqlanishimiz bu javobni bilsamda hech narsa demadim javobni uning o'zidan kutayotgandim din bir yashash shaklidir islom dini ba'zi kishilar o'ylaganlaridek yigirma to'rt soatimizning muayyan vaqtlarinigina emas yashagan butun yigirma to'rt soatimizga tegishli bo'lgan yoritgan umrimizning har bir daqiqasini taftish qilgan tartibga solgan bir dunyoqarash bir hayot tarzidir jumladan dinimizning asl manbasi bo'lgan qur'oni karimga qarasak unda butun hayotimizni qamragan hayotimizni to'lig'icha taftish qiladigan hukmlar qonunlar borligini ko'ramiz chunki mana shu dindir ya'ni din keng doiradagi hayot tarzidir shunday ekan din degan vaqtimizda shularni bilmog'imiz kerak har bir din bir dunyoqarash bir hayot tarzi bo'lganidek har dunyoqarash har bir hayot tarzi ham bir dindir mutparastlik ham bir din majusiylik bir din insonlarga ma'lum bir hayot tarzini tavsiya qilgan har bir g'oya har bir tuzum bir dindir uning so'zlarini jon quloqim bilan tinglardim aytganlarini tushunishga harakat qilar va anglar edim yer yuzida asosan ikki xil din keng tarqalgan haq din va botil dinlar bashariyatdan manba olgan barcha g'oyalar barcha dinlar botildir bir qancha botil dinlar bor bo'lishiga qaramay faqat bittagina haq din bordir mushohada qilib o'tirmasdan gapga aralashdim islom so'zini bo'lgan edim biroq jahli chiqmadi bir muddat ko'zlarimga tikilib turdi turdida so'radi nega islom tavba qildim savolni qarang bu odam meni yana taraddudlantirib qo'ygandi nega deganingiz nimasi islom dini insoniyat tarafidan o'ylab topilgan din emas alloh tarafidan yuborilgan haq dindir juda to'g'ri biroq izohlashingiz lozim bo'lgan bir masala bor musoviylik ham isoviylik nasroniylik ham samoviy ya'ni ilohiy manbaga ega bo'lgan dinlardir shunday ekan nega musoviylik yoxud nasroniylik demasdan islom dini dedingiz nima deyishni bilmay o'ylanib qoldim bu to'g'ri e'tiroz edi musoviylik ham nasroniylik ham ilohiy manbalarga tayangan dinlar edi biroq bir daqiqa ammo ular dinlarni buzishgan edi u dinlar ham alloh tomonidan yuborilgan ammo odamlar undagi ilohiy hukmlarni o'zgartirishgan dinni buzishgan mayin tabassum bilan boshini ohista qimirlatdi so'zlarimni tasdiqlayotgan edi ha manbasi ilohiy bo'lgani bilan insonlar tomonidan o'zgartirilgan ba'zi hukmlar o'chirilib ba'zi yangi hukmlar kiritilgan dinlar ham botildir biroz jim turganidan so'ng so'radi xo'sh musulmonman degan insonlar ham dinlarida yo'q ba'zi narsalarni kiritib alloh buyurgan ba'zi bir amallarni tark qilsalar va nomini islom deb atasalar bu din haq din bo'ladimi nima deyishi mumkin javobi ma'lum bo'lmaydi ha bo'lmaydi bularni aytishimning sababi islom dinini haq din qilgan unsur bu dinning faqatgina samoviy bo'lishi yoxud nomining islom deyilishi emas shunday ekan biz yashayotgan dunyoyimizda oti islom deb atalgan har qanday dinga nomi islom deb atalgan har qanday hayot tarziga haq din deyolmaymiz chunki nomi islom bo'lishiga qaramay insonlar tarafidan kiritilgan yangiliklar hamda yo'l qo'yilgan kamchiliklar va xatolar ataylab yoki bilmasdan dinni buzish kabi holatlar mavjud bo'lgan din asl e'tibori bilan haq din bo'lgan islom dini emasdir manbasi ilohiy bo'lishiga qaramay insonlar tomonidan bidat xurofotlar kiritilib buzilgan dinning musoviylik yo nasroniylik dinidan hech qanday farqi yo'q bir muddat tin olgach davom etdi alloh taolo nazdida yagona haq din bo'lgan islom qur'on va sunnat chegarasidagi islomdir chunki haq bo'lgan din haq o'lchovlariga ko'ra yashalgan dindir men hayratda qolgan edim bilaman deb hisoblagan masalamda qanchalik bilimsiz ekanimdan hayratlanayotgan edim din so'zining nechog'lik keng va teran ma'nosi bor ekanidan lol edim mening shu paytgacha mavjud bo'lgan din haqidagi tushunchamni qanday baholash mumkin shu paytgacha nomi islomdan bo'lgan hamma narsani haq deya qabul qilardim holbuki haq bo'lgan islom said domla ta'kidlaganidek haq o'lchovlariga sodiq bo'lgan islom ekan uning so'zlari nihoyatda to'g'ri emasmi nomi islom bo'lishiga qaramay o'zgartirilgan buzib ko'rsatilgan bir dinning musoviylik yoki nasroniylikdan nima farqi bor bidatlar kiritilib allohning haq hukmlari chiqarib tashlangan nasroniylikni botil deymiz-ku. ayni shaklda buzib ko'rsatishga urinilgan dinning oti islom ekan deb haq deya olamizmi yaxshi biroq islom dini shunday bid'atlar bilan buzilganmi islom dini e'tiqodida ekanligini bildirgan musulmonlar ham musoviylar yoki nasroniylar singari dinlarini buzishganmi islom dinini ham o'zgartirishganmi u ham buzilgan botil dinmi darhol qo'lini ko'targancha menga jim degandek ishora qildi de. ko'zlaridagi ma'no keskin o'zgargan edi alloh asrasin aslo islom dinini bunday tahlikadan allohning o'zi asrasin bugungi kunda dunyoda haq bo'lgan islomning haq bo'lgan o'lchovlarga asosan yashayotgan millionlab musulmonlar bor bu musulmonlar tobe bo'lgan din hech shubhasiz haq bo'lgan islomdir faqat nomi islom atalishiga qaramay ba'zi firqalar ba'zi guruhlar ba'zi bir tariqatlar tarafidan buzilgan din haq bo'lgan islom emasdir men faqatgina mana shuni aytmoqchi bildirmoqchi edim xolos masalani anglagan edim dunyoda haq bo'lgan yagona din islomdir ammo nomini islom deya atagan hamma din ham haq din emasdir tushundim degandek boshimni qimirlatdim din mavzuida shu qisqa ma'lumot hozircha yetadi muhim bo'lgan narsa dinning nima ekanini bilishimiz haq va botil dinlarning asosiy mohiyatini tushunmog'imizdir aslo unutmasligingiz kerak bo'lgan xusus haq bo'lgan din haq o'lchovlariga sodiq bo'lgan din ekanligidir shu bois haq bo'lgan islom qur'on va sunnat chegarasida ta'riflangan hamda ayni chegarada yashalgan islomdir minnatdorligim aks etgan ko'zlarim bilan unga boqarkanman hammasi tushunarli ustoz dedim uni birinchi bor ustoz deb atayotgan edim u so'zimdan hech qanday xijolat chekmadim bu inson chindan ham muhtaram bir kishi edi va ustozim hisoblanardi telefon jiringladi go'shakni ko'tardim kotibam kimnidir ulamoqchi ekanini bildirdi ulama bandman deya go'shakni qo'ydim so'ngra said domlaga qarab marhamat davom eting deya iltimos qildim endi esa iloh tushunchasi ustida biroz mulohaza yuritamiz iloh o'zi nima said domla ozgina tin olgach davom etdi iloh buyuk deya unga sig'iniladigan yordam so'raladigan hamda o'ziga ibodat qilinadigan yakkayu yagona mabud demakdir axir bu men oldindan biladigan ta'rif bilan bir xil ku men ham iloh deganda xuddi shunday tushunchaga ega edim ha deganday boshimni qimirlatdi so'zini davom ettirdi shunday qilib islomning ya'ni dinga kirishning eng birinchi va eng muhim sharti yagona iloh alloh ekanini bilish va tasdiqlash faqat ungagina qullik qilishdir xususan shahodat kalimasida keltirilgan tavhid so'zining ma'nosi mana shudir la ilaha illalloh ya'ni allohdan boshqa iloh yo'qdir faqat alloh bordir bu ham g'oyat tushunarli va aniq bo'lgan narsa edi barcha musulmonlar iloh o'laroq faqatgina allohni qabul qilishadi said domlaga qarab buni ham tushundim dedim jim bo'lib qoldim ko'zlarimga o'ychan o'ychan ekan. shoshilmang hali yetarlicha tushundingiz deb o'ylamayman dedi e'tiroz bildirmadim faqatgina kulimsirab qo'ydim biroq uning nigohlaridagi jiddiyat o'zgarmadi endi sizdan bir narsani so'ramoqchiman allohdan boshqa iloh yo'q ekan u holda nega robbimiz bizlarni tavhid kalimasini bilishimiz uchun qattiq qistuvga olmoqda tavhidga chaqirmoqda anglamadim mana eshting. sizga bir misol keltiraman sal avvalroq o'g'il va ota haqida bahs yuritgan edik siz biror marta o'g'lingizga o'g'lim sening mendan boshqa otang yo'q sening otang faqat menman dedingizmi yo'q albatta aytmagansiz chunki bunday deyishingizning hech qanday hojati bo'lmagan bir muddat jim qolgach davom etdi yaxshi siz o'g'lingizning yagona otasi bo'lganingiz holda buni ta'kidlashga ehtiyoj tuymasligingiz aniq bashariyatning yagona ilohi bo'lgan alloh taolo nega tavhid kalimasini aytishimizni lozim deb bildi nima sababdan qayta qayta sizning mendan o'zga ilohingiz yo'q sizlarning yagona robbingiz faqat menman degan haqiqatni eslatmoqda bu savol qarshisida jim bo'lib qoldim hayajonlanmang masala siz o'ylaganchalik chigal emas endi tasavvur qiling o'g'lingizga o'g'lim sening mendan boshqa otang yo'q deb qachon aytishingiz mumkin yoxud qanday vaziyatda bunday ta'kidga ehtiyoj tuyasiz juda qiziq savol edi bu men qachon o'g'limga sening mendan boshqa otang yo'q deyishim mumkin javob topishga qiynalmadim agar ba'zi kimsalar o'g'limga uning otasi ekanliklarini aytib yolg'on iddaolarda bo'lishsa tuhmat qilishsa ana shunda ularning so'zlarini inkor qilish uchun bunga ehtiyoj tuyaman qachonki yolg'onchi kimsalar o'g'limga uning otasi ekanliklarini iddao qilishsa o'shanda dedim kulimsiradi juda oddiy xususan tavhid kalimasiga chaqirilishimizning hikmati ham xuddi shunga o'xshash allohdan boshqa iloh yo'q ammo bu dunyo hayotida bizga o'zini iloh deya ko'rsatishga urinadigan ilohlik davosini qilayotgan narsalar juda ko'p robbimiz esa bizlarning la ilaha deyishimizni va bu so'zning ochiq haqiqati o'laroq bizlarga ilohlik iddaosida bo'lgan soxta ilohlarni inkor qilishimizni istamoqda hammasini endi tushunib yetgandim la ilaha deyish bilan ilohlik davosida bo'lgan barcha soxta ilohlarni ham rad qilishimiz kerak ekan endi men uchun anglashilmagan yagona narsa soxta ilohlarning kim yoki nimaligidan iborat yoki nimalardan iborat ekan edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonlarida butlar bor edi insonlar butlarga sig'inishardi biroq bunday butlarning barchasi hozir tarixda qolib ketgan balki afrikada butlarga sig'inadigan ba'zi qavmlar bo'lishi mumkin biroq ularning bizga bizning jamiyatimizga qanday aloqasi bor bizning o'lkamizda bunaqa butlar ham butparastlar ham yo'qku biz yashayotgan o'lkada o'zini iloh deya sig'inishimizni istagan ilohlik iddosida bo'lgan soxta ilohlar bormi qudratli robbimizning ilohlik haqqini o'zida ko'rgan har kishi har ma'muriyat yoxud har jamiyat insonlarga nisbatan ilohlikni iddao qilmoqda to'g'risini aytsam umuman hech narsa tushuna olmadim anglay olmadim robbimizning barcha insonlarga oid ilohlik haqqini tushungan paytingiz buni ham tushunib olasiz uzoq sukut ichra ko'zlarimga tikildi bu nikohlar nihoyatda jiddiy va ta'sirchan edi go'yo menga yuqoridan juda balandlardan qarayotgandek tuyulardi nega bunday qarayotganini anglay olmas edim o'shanday holatda so'zini davom ettirdi rahmon va rahim sifatli robbimiz bizlarni bu dunyoda o'z bilganimizcha yashashimiz uchun yaratmagan evaziga yo jannat yo jahannam beriladigan imtihon dunyosi bu bu imtihonning o'lchovlari aniqrog'i chegarasi ba'zi kimsalar o'ylagandek yoxud aytganlaridek muayyan vaqtlarda namoz o'qish va muayyan vaqtlarda ro'za tutishdangina iborat emas yana ham ochiqroq ifodalaydigan bo'lsak alloh taolo insonlarga muayyan vaqtlarda namoz o'qing bundan boshqa vaqtlarda xohlagan ishingizni qilavering deya erkinlik bermagan insonlarni o'z bilganlariga tashlab qo'ymagan chunki islom diniga ko'ra allohga qullik muayyan muayyan vaqtlarni emas butun bir hayotni qamragan inson umrini to'laligicha o'z ichiga olgan qullikdir shu boisdan mehribon parvardigorimiz biz insonlarga faqat namozga faqat ro'zaga tegishli hukmlarni emas butun hayotimizga turmushimizga oid hukmlarni nozil qilgan jumladan qur'oni karimni ochib o'qigan har bir inson istiqomat ya'ni yashash tarzi bilan bog'liq bu hukmlarni ko'radi bir lahza tin olgandan so'ng ko'zlarimga qiziqsinib qaragancha so'radi insonlarni yo'qdan yaratgan xilma xil ne'matlari bilan yashatib qo'ygan allohning insonlar hayotiga doir ularning qanday yashayotganiga tegishli hukmlar qo'yishga haqqi bormi yo'qmi bu qanday savol bo'ldi albatta bor ana shu bor deganingiz haq alloh taoloning insonlar va jamiyat ustidagi ilohlik haqqidir anglayotganimni no ko'rgach so'zlarini davom ettirdi ilohlik haqini tushunganingizdan keyin ikkinchi masalani ham bilib olishingizga to'g'ri keladi yaratgan robbimiz ana shu ilohlik haqini hech bir payg'ambarga hech qaysi avliyoga hech kimga hech qaysi jamiyatga hech qanaqa ma'muriyatga hech bir davlatga aslo bermagan insonlar hamda jamiyatlar ustidan ana shu ilohlik haqqi faqat va faqat alloh taologa oid bo'lgan haqdir juda aniq va lo'nda gapirgan said domlaga qarab qoldim uning aytganlarini g'oyat yaxshi anglagan edim insonlar hamda jamiyatlar ustidan ilohlik haqqi faqatgina allohga oid bir haq edi tushundim ustoz agar tushungan bo'lsangiz shu savolimga javob bering har qanday ma'muriyat har qanday davlat allohning ilohlik haqini o'zida ko'rsa shunday haq menda ham bor desa o'zini kimning o'rniga qo'ygan bo'ladi darhol javob berdim ilohning o'rniga to'g'ri lekin ular ilohmi albatta yo'q so'ng so'zlashdan to'xtadi va boshini qimirlatdi insonlarning ilohiman deya davo qilayotgan soxta ilohlar mana shulardir alloh taolo hukm qo'ygan bir masalada u hukmni inkor qilib o'zi hukm qo'yishga uringan alloh harom degan narsani halol halol deganini esa harom deydigan har qanday inson yoxud davlat yoki har qanday jamiyat bilib bilmay insonlarga ilohlik qilishga uringan hisoblanadi musulmonning burchi va musulmon bo'lishning sharti o'ziga ilohlik qilmoqchi bo'lgan har qanday kuchni la ilaha illalloh deya rad qilishi iloh o'laroq faqat allohni qabul qilishi yolg'iz ungagina yo'nalishidir qotib qolgandim hayratga tushdim yoki boshim shishdi demayman chunki na hayron qolgan nada karaxt bo'lgandim balki aytilganlarni g'oyat yaxshi tushungandim biroq anglaganlarim muallaq turgandek edi fikrlarimni bir yerga jamlay olmayotgan edim biroz aniqroq tushuntirasizmi albatta masalan robbimizning namoz mavzuidagi hukmlaridan biri dunyoning qayerda qaysi burchagida bo'lmaylik kabaga yo'nalmog'imizdir endi har qanday bir kishi yoxud har qanday bir kengash bundan keyin namoz o'qiyotganda kabaga emas Shvitsariyaga yuzlanasiz desa shunday bir qonun chiqarsa nima qilasiz nima deyishim ma'lumku ustoz ularga sizni ham qoidangizni ham qo'li bilan ishora qilgancha meni to'xtatdi va o'zi davom etdi qisqasi bunday hukmni qonunni rad qilasiz bu mavzuda hukm qo'yish robbimning haqqidir va eng go'zal hukm qiluvchi uning o'zidir deysiz shunday emasmi ha dedim muhim bo'lgan narsa shuki allohning ushbu hukmida ko'rsatgan musulmonga xos qat'iyatni janobi haqning qolgan barcha hukmlarida ham ko'rsatishingizdir chunki parvardigorimiz bizga faqatgina namoz va ro'zani buyurmagan hukm va hikmat sohibi bo'lgan robbimiz tug'ilganimizdan to o'lgunimizga qadar butun bir hayotimizni qamrab oladigan hukmlarni buyurgan bu hukmlarning bir qismi muhim qolganlari ahamiyatsiz emas namozga tegishli hukmlar qanday muhim bo'lsa uylanishga oid oila hayotiga aloqador ishimiz tijoratimiz jamiyatdagi o'zaro munosabatlarimizga tegishli hukmlar ham xuddi shunday muhimdir bu hukmlarning barchasi allohga qulligimizning isboti o'laroq yashashimiz amal qilishimiz kerak bo'lgan hukmlardir allohning bu mavzudagi hukmlarga zid hukmlar qo'yib insonlarni shu soxta hukmlarga itoat qilishga chaqiradigan har qanday shaxs yoki jamiyat insonlarga ilohlik da'vo qilayotgan insonlarni o'ziga qullik qilishlarini talab qilayotgan bir tog'utdir musulmonning burchi esa o'ziga ilohlik davosida bo'lgan barcha tog'utlarni la ilaha illalloh deya inkor qilish va tog'utlarga qullik qilishdan o'zini asrashdir la ilaha illalloh ha tog'utning nima ekani eng oxirida aniq bo'lgan allohning hukmi o'rniga hukm qo'yadigan insonlarni ana shu hukmga amal qilishga da'vat qiladigan har qanday shaxs yoki jamiyat tog'ut edi va payg'ambarlarning barchasi insoniyatni ana shu tog'utga qullikdan qaytarish qutqarish uchun yuborilgandi zotan payg'ambarlar ham xuddi shuning uchun yuborilmaganmidi ko'zlarida sevinch porlagan boshi bilan tasdiq ishorasini qildi said domlaning aytganlarini o'ylaganim sayin joyimda tura olmay qoldim uning fikrlari izohlari go'yo har tarafni oydinlatib nurga to'ldirib yuborgandek edi xonada mendan bo'lak hech kim yo'qdek o'rnimdan turdim derazaning yoniga borgancha tashqariga olislarga ko'z tashladim ko'zlarimga hamma narsa boshqacha mutlaqo boshqacha ko'rinar edi barcha narsaning yuzidan niqobi tushgan haqiqiy basharasi namoyon bo'lgandek go'yo allohning hukmlarini inkor qilib allohning hukmlarini allohning hukmlarini o'tmishga nisbat etib bu ilohiy hukmlarga eskilik sarqiti degan tamg'ani urib insonlarni o'z hukmlariga bosh egishga da'vat qilgan yuzlab soxta ilohlarni yuzlarcha tog'utlarni ko'rardim atrofda voy benomuslar voy podalar degan haqorat yuksaldi ichimdan insonlarni qanchalar aldayotgan qanchalar yo'ldan ozdirayotgan edi ular shuningdek meni ham meningdek madaniyatli ishbilarmonni ham aldab ulgurgandi ular bo'g'zimgacha naq bo'g'zimgacha bir shirk botqog'iga botganligimni his qildim ana shu lahzada ilgari hech ham ko'rmaganim avvallari aslo farqlay olmaganim bir ifloslik edi bu nima qilaman endi nima qilmoqim kerak deya o'ylamadim chunki bilardim juda yaxshi bilardim nima qilishim nima deyishim kerakligini la ilaha illaalloh la ilaha illaalloh allohdan boshqa iloh yo'qdir alloh haqqi yo'qdir la ilaha illaalloh insoniyatga ilohlik davosida bo'lgan barcha soxta ilohlarni inkor qilaman la ilaha illaalloh insonlarga ilohlik davosidagi barcha ilohlarni rad qilaman chunki allohdan boshqa iloh yo'qdir faqat yagona alloh bordir la ilaha illalloh eng go'zal haqiqatni eng go'zal shaklda ifoda etgan bu so'zni go'yo endigina o'rgangan bu so'zning hikmat to'la siriga go'yo yangidan voqif bo'lgan edim naqadar go'zal va naqadar muhtasham bir so'z edi bu bu so'zni har aytganimda tashqarida ko'rganim soxta ilohlarning tashqaridagi tog'utlarning iflosligidan uzoqlashganimni pok top toza bir shaxsiyatga tomon yuksalganimni his qilardim alhamdulillah minnatdorlik to'la nigohlar ila said domlaga qaradim indamasdan o'tirardi go'yo hech narsa bo'lmagandek hech bir ish qilmagandek aslida esa shoxlari o'sib har tarafga tarvaqaylab ketgan ulkan bir daraxtni 5-10 daqiqalik suhbat yordamida butab qo'ygan o'rtada tekis va chiroyli bir shakl hosil qilgan edi ochiq ravshan bir haqiqat namoyon bo'lgan edi allohdan boshqa iloh yo'q faqat alloh bordir haqiqatga ko'z yumish said domla tushlikka pishirilgan ovqatdan bir ikki lo'qma yegach ketishga izn so'radi uni mashinamda olib borib qo'yishimni aytsam qo'ymadi men ham ortiqcha qistamadim said domla ketgach peshin namozini o'qish uchun masjidga tushdim namozdan so'ng xonamga kirib magnit tasmasidagi yozuvlarni takror va takror eshita boshladim asr namozidan keyin yana suhbatni tingladim shom kirdi kassetalarni necha bor tinglaganimni bilmayman faqat har eshitganimda yanada yaxshiroq tushunar tafakkur ufqim tobora kengayayotgandek tuyulardi tasmadagi so'zlar bor yo'g'i uch kalimani yoxud uchta tushunchani ifodalar edi din iloh tog'ut faqat shu uchta so'z faqatgina shu uch tushuncha barcha insonlar eng avval barcha musulmonlar bilishi lozim bo'lgan tushunchalar edi chunki buni bilmay turib ularning qanday ma'no anglatishini tushunmay turib faqat va faqat yagona allohga xolis chiroyli qullik qilishimiz qila olishimiz mumkin emasdi allohga iymon keltirgan unga qullik qilishni istagan qancha qancha insonlar afsuski bu haqiqatdan bexabar edilar belini to'g'irlashdan ojiz bo'lgan bu insonlar ham allohning ham tog'utning qarshisida egilishar edi holbuki musulmon degani faqat allohning huzurida sig'inadigan inson deganidir chunki allohning dargohida qabul qilinadigan qullik yolg'iz unga qilingan qullikdir biroq insonlar buning mohiyatini bilishmasdi anglashmas edi ertasi kuni fabrikaga kelgach barcha ishchilarni ovqatlanish xonasiga to'plab barchasidan birma bir din nima iloh nima tog'ut nima deya so'ragim keldi barchasiga bu haqiqatlarni bildirib hammasini namoz o'qishga chaqirishni istadim so'ngra bu fikrdan qaytdim bu suhbatni said domla o'tkazgani ma'qul edi istagimni unga yetkazishim kerak negaki qo'l ostimda ishlayotgan insonlarga masul edim ularning oldida bajarishim shart bo'lgan burchim muhim vazifa edi bu shunday bo'lsa-da, peshin va asr namozlarini fabrika masjidida o'qiydigan ishchilarni yonimga chaqirib ular bilan suhbatlashgim keldi avval ularga savollar berdim barchasi bir birining yuziga termulgancha savolimga javobni yonidagining aftidan topishini istayotgandik. jim turishardi tog'ut haqida so'raganimda esa mutlaqo hayratga tushishgan edi yoshi keksarog'i esa taqsir u tog'ut emas tobut deya mening xatoyimni tuzatishga harakat qildi tog'utning nima ekanini bilmasdan tobut tomon odimlayotgan bu kishiga achinib qaradim uzoq yillardan buyon besh vaqt namoz o'qiyotgan necha ming martalab masjidga borgan bu kishining togutni rad qilishi bir taraf uning ne ekanini bilmasligi bir taraf edi bir qancha masjidlar ba'zi imomlar haqidagi gaplar to'g'ri edi alloh rozi bo'ladigan dinni no o'rganish maqsadida masjidga borgan ko'plab insonlar daraxt ekishning fazilatlarini o'rganishardi biroq islomning fazilatini o'rganish olmasdi islomga kirishning eng muhim sharti bo'lgan kalimai tavhidning ma'nosi nima ekanini la ilaha deganlarida nimani inkor qilishganini bilishmas edi qiziq insonlarga bu haqiqatlarni o'rgatmagan dindorlar bu holni qanday baholashar ekan? yoki o'zlari ham bilishmasmikan yoki bila turib jim qarab turishganmikan men uchun juda muhim bu savolning javobini o'rganishni hoziroq bilishni istardim eng yaxshisi ularning o'zidan so'rash va javobini ularning og'izlaridan eshitish edi shunda aqlimga magnit tasmalari keldi ularni chaqirib tasmadagi yozuvlarni birga eshitishimiz mumkin edi zero tasmalarni xuddi shu niyatda to'ldirgan edim darhol ikki imom domlaga sim qoqib ularni tushlikka taklif qildim taklifimni qabul qilishdi va peshin namozidan keyin kelishlarini bildirishdi masjidda peshin namozini o'qib yuqoriga chiqqanimda mehmonlarim ham yetib kelishdi ikkalasi ham ko'p yillardan beri vaz o'qirdi ikkisi ham hurmatli obro' e'tiborli voizlar avval tushlik qilib oldik mendan xasta o'rtog'imning ahvolini so'rashdi hozircha hech qanday o'zgarish yo'qligini aytdim ular bizni shu masalada chaqirgan deb o'ylayotganlari bilinib turardi ularga said domlaning ismini aytmasdan masalani qisqacha tushuntirdim so'ngra mening bu mavzuda yetarli bilimim yo'qligini shu sabab magnit tasmalarni tinglaganlardan keyin fikr bildirishlarini aytdim ulardan biri menga shubha bilan qaradi soqol qo'ygani esa juda soz saljuqbey eshitamiz dedi qahva buyurgancha birinchi tasmani magnitofonga qo'ydim tinglay boshladik ovoz g'oyat tiniq yozilgan juda aniq eshitilardi ular mendan ismoilning kimligini so'rashdi eski tanishim dedim eshitishda işte, davom etishdi işte. said domlarning bir qancha masjidlar hamda ma'ruzachilar haqidagi gaplarni takror eshitmoqchi ekanliklarini bildirishdi orqaga qaytargancha istaklarini bajardim soqolsizi yonidagisiga qaragancha boshini ikki tarafga chayqadi bu harakatning ma'nosini tushuna olmadim said domlaning tog'ut haqidagi so'zlarini ham eshitganlaridan keyin ikkinchi kassetani qo'ydim bezovta bo'layotganga o'xshashdi soatlarga qaragancha vaqtlari ziqligini kech qolishayotganini aytishdi bu kasetaning qisqa ekanini bildirib tinglashlarini so'radim istamaygina rozi bo'lishdi hech narsa demay ikkinchisini ham eshitdik yuzlaridagi ifodadan tasmadagi gaplarni aslo xushlamaganliklari ko'rinib turardi magnitofonni o'chirgancha soqoli yo'g'iga yuzlanib so'radim xo'sh taqsir qanday fikrdasiz birdan javob bermadi biroz jim turgach o'yga toldi so'ngra boshini qimirlatib so'z boshladi muhtaram Bey, o'zini domla deb ataydigan bunaqa kishilarning gaplariga e'tibor bermang bular qayerda yashayotganini bilmaydigan o'tmishdan saboq olmagan kimsalardir turkiyada shuncha dinsiz bor ekan shu dinsizlarni qo'yib dindorlar bilan tortishadigan bunday kimsalarni nima deb atashga ham hayronman men bular bilan bahslashishni istamayman eng yaxshisi ularni allohga havola qilishdir men yana gapiradi degan fikrda kutdim ammo boshqa bir og'iz ham gap so'zlamasdan jim bo'ldi hayratim oshdi u said domlani allohga havola qilish bilan ishni bitirgan edi bir daqiqa shoshmang meni qiziqtirayotgan narsa bu odamlarning kimligi emas ularning so'zlari to'g'rimi yoki xatomi qaysi gaplari tog'ut haqida din va iloh haqidagi gaplari jim bo'lib qolishdi avval bir birlarning yuzlariga so'ngra mening yuzimga termulishdi men esa javob kutayotgan edim soqol qo'ygani masalaga oydinlik kiritishni istadi eshiting i̇şte, uning aytganlari to'g'ri bo'lgani bilan hamma to'g'ri gapni ham duch kelgan joyda gapiraverish to'g'ri emas bundan tashqari bizlar hozircha davlat ishida mas'ul lavozimda bo'lsak davlat ishida ishlayotganingizning bunga nima dahli bor jaholatimni ko'rib kulishdi soqol qo'ygani ayni tabassum bilan javob berdi saljuqbey bu o'lkada qonunlar bor qur'oni karimda kelgan hamma haqiqatni har yerda ham gapirolmaysiz hatto masjidlarda ham albatta masjidlarda ham chunki masjidlarda ish yuritadigan birodarlarimiz ham davlat maoshi hisobiga ishlaydigan hukumat xizmatchilaridir hamma boshliqlar singari ular ham qonunlarni e'tiborga olishga majbur agar shunday qilishmasa ham ishdan ayriladilar ham ustilaridan jinoiy ish ochiladi tushunmadim nimasini tushunmaysiz masalan masjidlarda ish olib boradigan birodarlarimiz allohning hukmi bilan hukm qilmaslik kufur ekanligini juda yaxshi biladi bilaru biroq buni masjidlarda aytolmaydilar chunki qur'oni karimda kelgani bilan davlatni tanqid qilgan davlat ishiga tegishli oyati karimalarni kun tartibiga kiritish man qilinadi bu qoidaga amal qilmagan bir qancha dindorlar xalqni davlatga qarshi gij ayblanib qamoqqa olingan qamoqqa olingan o'sha insonlarning gaplari to'g'rimidi albatta to'g'ri hammasi qur'oniy haqiqatlar barcha aytilganlari rost gapini davom ettirmoqchi edi biroq yonidagi turtib qo'yganidan so'ng to'xtab qoldi nima deysan degandek unga qaradi ikkinchisi stolga qaragancha magnitofonga ishora qildi qotib qoldi magnitafonga tikilgan ko'zlari qo'rquvdan yiriklashdi nigohlari avval menga so'ngra magnitafonga tikilib pichirlagan ovozda magnitofon qo'shilganmi deb so'radi uni tinchlantirgim kelmadi hamma gapingni eshitdim kim ekaningni bilaman degandek boshimni qimirlatgancha unga qaradim oyoqqa turib magnitofonga qaramoqchi bo'ldi uni stol ustidan olib tortmaga solib qo'ydim bir muddat tik turgancha qoldi so'ng yana joyiga o'tirdi qo'rqqani vahimaga tushgani bilinib turardi men esa qiyofamni hech o'zgartirmay unga tikilgancha endi nima qilishni nima deyishini kutib turardim saljuqbey sizdan o'tinib so'rayman bu gaplar oramizda qolsin uch yarim yildan keyin nafaqaga chiqaman iltimos bu gaplar oramizda qolmaydi dedim ko'zlari kattalashdi nima qilishini bilolmay avval soqolini tutamlab turdi so'ngra iyagini qashiy boshladi so'zimni davom ettirdim mana shu suhbatimiz og'zimizdan chiqqan har bir so'z mahsharda huzur ilohiyda yuzaga chiqadi ikkalasi ham baravar chuqur uh oh, deb yubordi yuzlaridagi qo'rquv va xavotir sekin asta yo'qola boshladi yengil tortishgani ko'rinib turardi ularga tikilibroq qaradim allohning dinini bilish uchun masjidlarni to'ldirgan shuncha inson islomni mana shulardan shularga o'xshagan dindorlardan o'rganishadim. hatto to'rt devor orasida haqni haqiqatni gapirishdan qo'rqadigan bu insonlar jamoatga ochiq maydonda qanday qilib haqdan gapirsin oldiniga ularga achindim magnit yozuvlar qo'rquvdan qarshimda qaltirab bukilib o'tirgan bu odamlarga bu to'g'risi avval achinib ketdim so'ngra ko'z oldimga masjidlarni to'ldirgan millionlarcha chorasiz insonlar keldi achinishim kerak bo'lganlar hech shubhasiz haq talabida masjidlarni to'ldirib islomni o'rganishga intilgan insonlar edi islom diniga tolib bo'lishlariga qaramay haqiqiy islomdan bexabar bo'lgan bechora insonlarga achinishimiz ularga marhamat qilishimiz kerak edi ularni shu ahvolga solganlar esa mana bular shularga o'xshagan chala chalasavod imomlar edi to'rt 5 so'm maosh ilinjida haqiqatni berkitgan nafaqaga ko'z tikib ilohiy haqdan ko'z yumgan bu bechora insonlardan jirkina boshladim bir lahza nima qilishimni ularga qanday munosib so'z aytishni bilmay o'ylanib turib qoldim ularga faqat yo'qoling deyishim mumkin edi oyoqqa turgancha yo'qoling deya hayqirgim keldi faqat buning iloji yo'q negaki ular mehmonlarim edi bu so'z ularga juda munosib edi biroq menga yarashmasdi bir amallab o'zimni qo'lga olishga jahlimni zabt qilishga urinarkanman ularga eshikni ko'rsatdim marhamat endi keting shirin lahzalar, lahzalar. bugun yakshanba ayolim bilan bu tun uzoq suhbatlashdim bolalarni soat 10 da uxlatganimizdan keyin zalda yolg'iz qolgandik mening boshim ozgina og'riyotgandi choy bilan ikkita og'riq qoldiruvchi dori ichdim Sherin juda yaxshi ayol edi unga mehr va muhabbat bilan so'zlay boshladim eng avval unga iymon keltirganimiz zot alloh haqida gapirdim allohga bo'lgan ishonchimizning har qanday shubhadan yiroq ekanini yana bir bor takrorladim u ham mening so'zlarimni samimiy tarzda tasdiqladi so'ng payg'ambarlar haqida gapirdim payg'ambarlar insonlarni faqat allohga qullik qilishga da'vat qilishganini va insoniyatga eng to'g'ri haq dinni keltirishganini tushuntirdim din haqida ta'rif berib haq hamda botil dinlar haqida qisqagina ma'lumot berdim ana shu yergacha aytgan so'zlarimni juda yaxshi tushundi keyin esa barcha payg'ambarlarning yuborilish g'oyasi bo'lgan insoniyatni tog'utga qullikdan qaytarib faqat allohga qullik qilishga da'vat masalasini tushuntira boshladim tog'utning nima ekanini shirin ham yaxshi anglay olmadi tog'utni qiyinchiliksiz tushunishi uchun iloh kalimasining ma'nosini hamda tavhidning nima ekanini anglatdim haqiqiy iloh bilan insonlarga ilohlik davosida bo'lgan soxta ilohlarni tavhid kalimasi orqali qanday qilib bir biridan ayrilganini soxta ilohlar inkor qilinib yagona iloh o'laroq allohning tasdiq etilishi kerakligini tushuntirdim u barcha aytganlarimni diqqat bilan tinglar ekan, ma'nosini anglashga harakat qilardi so'ng ko'zlarimga tikilgancha sal avvalroq tog'ut deganingiz insonlarga ilohlik davo qilgan soxta ilohlar emasmi deya so'radi allohga hamd aytib ha xuddi shunday dedim keyin tog'utga misollar keltirib tavhid kalimasini shu idrok bilan aytish lozimligini o'qitdim. la ilaha illalloh dedi so'ng bir nafas to'xtadida o'ylay boshladi boshini ohista qimirlatgancha yana la ilaha illalloh dedi ki, bir muddat jimib qoldi keyin mendan juda soz saljuqbey endi nima qilishimiz kerak deya so'radi xotinimning bunday samimiy gapirishi menga juda yoqqan ham meni to'lqinlantirib yuborgan edi unga aniq qilib shunday javob berdim allohning dinini kallamizga kelgan an'ana va urf odatlarga ko'ra emas allohning hukmlariga buyurganlariga ko'ra yashaymiz chunki yolg'iz allohgagina qullik qilishning bundan boshqa yo'li yo'q u nihoyatda aqlli ayol edi bu gaplarning qanday ma'no kasb etishini bilardi kulimsiragancha ya'ni shariatchi bo'lamizmi dedi chi chi degan qo'shimchalarni tashla zotan la ilaha illalloh derkanmiz yagona iloh va hukm qo'yuvchi zot faqat alloh deya qabul qilganmiz allohning hukmlarini ya'ni uning shariatini inkor qilib boshqa hukmlarga boshqa shariatlarga yo'nalishimiz mumkin emas boshini qimirlatgancha albatta dedi so'ngra jim bo'lgancha o'ylay boshladi nimani o'ylayotganini his qilayotganda edim yanglishmagan edim saljuqbey o'ranamanmi o'ranishni xohlamaysanmi yana jim bo'lib qoldi karaxt ahvolda qolganda edi bilmadim bilmadim juda g'alati emasmi o'ranishni o'ylaganimda xayolimga alloh emas atrofimizdagi insonlar atrofimdagi ayollar kelyapti ular nima deb o'ylashadi menga qanday qarashlarini o'ylayapman hech narsa demasdan unga qaradim gapirgan so'zlaridan qanday xulosaga kelishi meni qiziqtirardi u bir muddat o'ylanib turdida behuda xudo haqqi bari bekor deya o'rnidan dast turdi shahd bilan yotoqxonaga kirib ketdi men esa jimgina turardim bu kutishim mujda bilan yakunlandi chunki bir necha daqiqadan keyin yotoqxonadan chiqib kelgan shirin o'rangan edi ba'zidagina o'raydigan oppoq ro'molini o'rab olgancha xudo xohlasa bundan keyin faqat shunday deya yonimga o'tirdi unga qaradim undan ko'zlarimni uzolmay qoldim qarshimda haqiqatan shirin ship shirin bir ayol turardi ro'molga burkangan yuzi g'oyatda nurli ko'rinar edi to'lqinlanib ketdim ko'zlarimni qaynoq bir narsa to'ldirganini his qildim o'rnimdan turgancha uning yoniga o'tirdim o'ng qo'lini qo'llarim orasiga oldim alloh rozi bo'lsin deya qo'lini lablarimga bosdim qayta qayta o'pdim hurkibkina uyalibkina o'zini tortdi qo'llarini bo'shatib olarkan mening qo'llarimni tutgancha sizdan ham alloh rozi bo'lsin dedi bir muddat shunday o'tirdik bunday ayolning bunday umr yo'ldoshining inson uchun naqadar go'zal naqadar bebaho bir ne'mat ekanini yanada yaxshiroq angladim bunday juft halolning qimmati boylikdan ham davlatdan ham yuksakroq edi bir inson uchun men ana shunday bebaho hayot yo'ldoshini nasib etgani uchun allohga shukronalar aytdim men xuftonni o'qiganim yo'q dedim kulimsiragancha men ham hali o'qimadim dedi namozni birga ado qildik ayolim baxtli juda baxtiyor ko'rinardi Dundagi bu suhbatimiz tufayli u yangi go'zal bir dunyoga kirib qolgandek his qilardi o'zini xayrli bo'lsin peshingacha umuman telefon ovozini eshitishni istamadim har qo'ng'iroq ovozi kelganda ajabo said domla kela olmasligini bildirib qo'ng'iroq qilayotganmikan degan xavotirda o'tirdim lekin soat 11:30 bo'lganida u kishi kirib keldi uni yana eshik tagida kutib oldim yuqoriga chiqib qiynalmasin deb pastdagi katta xonaga taklif qildim qisqagina hol ahvol so'rashganimizdan so'ng o'tgan galgi suhbati uchun minnatdorlik bildirdim bu suhbatimiz men uchun g'oyatda foydali bo'lganini aytdim bundan tashqari uning suhbatini ruxsat so'ramasdan magnit tasmasiga yozib olganim uchun kechirim so'radim hech qanday e'tiroz bildirmay aslida ham barcha so'zlarimiz qayd qilib borilishini yelkamizdagi farishtalar amal daftarimizga yozib qo'yishayotganini his qilgan holda gapiramiz dedi bu so'zlari menga yoqdi kassetadagi suhbatni eshitgan ikki domla xayolimga keldi said domla bilan ular orasida qanchalik katta farq bor edi said domlaga ular haqida va ularning so'zlari haqida aytib berdim biroq ularni kamsitadigan haqoratlaydigan biror so'z aytmadi faqat barcha imom domlalar ham bunday emasligini ularning ichida haqni gapirishdan qaytmaydigan mart insonlar ham borligini aytdi u g'oyatda bosiq kishi edi uning ko'zlari nihoyatda teran va pur ma'no edi ilgari har qanday kishi bilan suhbatlasharkanman u bilan nima haqida qancha gaplashishimni o'ylar o'zimga ma'lum bir chegara qo'yardim said domla bilan suhbatlasharkanman bunday chegaraga aslo hojat tuymasdim u har qanday masalada barcha muammoni bemalol gaplasha olish mumkin bo'lgan bir inson edi birdan xastaligim esimga tushdi hech kimga aytolmagan dardim xastaligimni aytishim mumkin bo'lgan birdan bir inson shu domla edi uzoq o'ylab o'tirmasdan portladim ustoz miyasida o'smasi bor bo'lgan o'sha og'aynim o'zimman buni aytganimdan keyin ancha yengil tortganimni his qildim domlaning yuzlarida na bir hayrat na bir hayajon izlari ko'rinmadi bir lahza ajabo yoki avvaldan bilganmikin degan fikr o'tdi xayolimda. xayrli bo'lsin javob bermadim ichimda sekingina amin derkanman bu xastalikda qanday ham xayr bo'lishi mumkinligini o'ylardim qachon bildingiz bir yarim oyga yaqinlashdi jim qolgancha nimanidir o'ylay boshladi yuzi hamda nigohlari shu tushuncha bilan yuvinayotganga shu tushuncha ta'sirida titrayotganga o'xshardi to'lqinlangani bilinib turardi ich İç ichidan kelayotgan xazin bir ovozda gapira boshladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'lim haqiqatiga ishora qilib nasihat o'laroq o'lim yetarlidir deya marhamat qilganlar o'limni bilish o'lmasdan avval o'lim haqiqatini tanish haqiqatan ham buyuk bir nasihatdir insonlarga bu nasihatni ba'zida bir payg'ambar bergan bo'lsa ba'zan bir musulmon beradi bir muddat tin olgach davom etdi sizga esa bu nasihatni alloh taoloning o'zi beribdi sizga o'lmasligingizdan oldin o'lajagingizni bildirib shu haqiqat sabab uyg'onishingizni o'zingizga kelib olishingizni istabdi titraganimni his qildim hozirgacha bu xastaligimning allohdan ekanini bilardim ammo uni allohning bir nasihati deb emas bir musibat o'laroq qabul qilgandim holbuki ahvol men o'ylagandek emas ekan said domla juda to'g'ri aytgandi meni eski istiqomatim ichida har lahza o'ldirishi mumkin bo'lgan robbim menga rahmatini inom qilgan o'lmasimdan oldin o'lajagimni bildirib olti oylik uzoq bir muhlat bergan edi shu o'ylar bilan sevinganimni va menga marhamat ko'rsatgan mehribon eng rahimdil robbimni yanada ko'proq yaxshi ko'rishimni his qildim said domlaga ohista boshimni qimirlatib gaplaringiz g'oyatda to'g'ri dedim va qo'shimcha qildim shu xastalik sababli o'zimning bir foniy ekanimni nihoyatda yaxshi anglab yetdim oldinchi ilgari o'limni bilardim biroq o'zim bilan o'lim o'rtasida jiddiy bir munosabat bor deb o'ylamasdim to'g'rirog'i o'limni o'lishimni his qilmasdim o'limni his qilmay turib o'lim, qilma olim haqiqatini anglash albatta mumkin emas bilmadim go'yo dunyoda abadiy yashaydigandek bir tuyg'u bor edi ichimda bu tuyg'uni hech o'ylab ko'rdingizmi qaysi tuyg'uni abadiylik tuyg'usini har holda botil va ahmoqona tuyg'u bo'lishi kerak men bunday fikrda emasman menimcha bu botil tuyg'u emas fitratimizda bo'lgan haqiqiy tuyg'u bu tinglang saljuqbey insonlarning dunyo hayotini abadiy deb bilishi albatta shaytoniy vasvasadir men aytmoqchi bo'layotgan narsa shu vasvasaga moyil bo'lgan fitratimizda shunday bir tuyg'uning haqiqatan ham bor yoki yo'qligi bormi albatta bor agar robbimiz bizlarni abadiylik bilan tanishtirmaganda edi biz abadiylikning qanday ma'noga ega ekanini bilmasaydik. edik shaytoni dunyo hayotini insonlarga abadiy o'laroq ko'rsata olmas edi yana boshim shishib ketganga o'xshadi aniqroq tushuntiring masalan shayton layin insonlarga turli vasvasalar berib ularni ochlik va qashshoqlik bilan qo'rqitadi to'g'rimi to'g'ri agar alloh taolo bandalarga qo'rquv sifatini bermaganida insonlarning fitratida bu haqiqat bo'lmasa ular qo'rquvning nima ekanini bilishmasa shayton layin odamlarni qo'rqita olarmidi qo'rqita olmasdi abadiylik tuyg'usini ham xuddi shunday tushunmoqimiz kerak alloh taolo abadiy hayot haqida bizga xabar berib bizni shu tuyg'u bilan tanishtirmaganda shaytona layin qanday qilib bizni dunyo hayoti abadiy deya alday olardi alday olmasdi bergan javobimdan o'zim ham hayajonlangan bergan javobimning qanday ma'no kasb etishini o'ylay boshlagandim haqiqatan ham abadiy qilib ko'rsata olmasdi u to'g'ri javob edi qo'rquv ne ekanini bilmaydigan bir jonizotni qo'rqitish mumkin bo'lmaganidek abadiylik nima ekanidan bexabar jonizotni ham abadiylik xabaridan voqif qilish unga begona bo'lgan bu tuyg'uni singdirish imkonsiz edi qo'rquv vasfa fitratimizdan qanday joy olgan bo'lsa bu tuyg'u ham xuddi shunday asosga ega edi albatta insonlar bilan abadiylik haqida bahslashilganida hech bittasi abadiylik nima o'zi u qanday tuyg'u demaydi go'yo barcha biladigan hammaga tanish bir tushuncha har kim his qila oladigan haqiqat edi biroq bulardan qanday ma'no xulosa chiqarish mumkin yoki inson abadiy borliqdir deganimi bu ustoz bularning barchasidan qanday xulosa chiqarasiz alloh taolo bizlarni abadiylik bilan tanishtirgan alloh haqiqati fitratimizda qanday bor bo'lsa abadiylik haqiqati ham fitratimizda xuddi shunday bordir biz fitratdan biladigan bizga aslo begona bo'lmagan haqiqatdir bu bir lahza tin oldi so'ng davom etdi la'nati shayton insonlarni ularning fitratlarida bor bo'lgan mana shu haqiqat bilan aldab qo'yadi shayton hiylasiga uchgan insonga dunyo hayotini abadiy qilib ko'rsatadi va shunga ishontirishga urinadi shayton insonlarni bu bilan aldar ekan alloh taolo insonning fitratiga nima uchun abadiylik tuyg'usini joy etdi albatta shaytoniy vasvasaga aldanib dunyo hayotini abadiy deb bilishlari uchun emas qo'rquv sifatini faqatgina uning o'zidan qo'rqishimiz uchun bergan bo'lsa boqiy haqiqatni ham abadiy bo'lgan oxirat hayotini yanada yaxshiroq anglashimiz his qila olishimiz uchun bergan abadiy jannatning hamda abadiy jahannamning nima ekanini idrok qilishlari uchun ha ana endi hamma narsa ravshan bo'lgandi alloh rozi bo'lsin, bolsin. said domla anglaganini his qiladigan his qilganini anglatadigan bir inson edi unga hurmat bilan tikilib qoldim rostdan hurmat qilar haqiqatan ham yaxshi ko'rardim shu bois uning uchun nimalardir qilgim uni sevintirgim keldi aqlimga kelgan birinchi fikrni unga aytishga qaror qildim ustoz sizga minnatdorligimni bildirmoqchiman men bilan shug'ullandingiz juda ko'p va muhim narsalarni o'rgatdingiz uzoq yillar davomida o'rgangan bilimlaringizdan meni bahramand qildingiz bilganlaringizni men bilan bo'lishdingiz mening esa uzoq yillik mehnat evaziga erishgan narsam dunyo moli izn bersangiz men ham shu yo'limdagi boyligimni siz bilan bo'lishmoqchiman yuqoridagi seyfimda ehtiyojimdan tashqari men uchun ortiqcha bo'lgan ancha pulim bor iltimos shuni qabul qilsangiz hech narsa demasdan ko'zlarimga tikildi nimanidir ko'rishni nimalarnidir tushunishni istayotganga o'xshardi qo'rqmadim uyalmadim chunki niyatim xolis samimiy edi pulga qiymat berib pulni ahamiyatli deb bilganimdan bu taklifni qilmagan edim faqatgina kichkinagina bir istagim kichik bir orzuyimni tilimga chiqargandim xolos yuzda men anglay olmaydigan bir ifoda bilan meni ikkinchi bor qashshoqdey hisoblayapsiz ehson qilish albatta go'zal fazilat ammo kimlarga ehson qilishingiz zarurligini ham o'rganing nima deyishni ham bilmay qoldim men bu so'zlarni bu dashnomlarni ko'tara olmadim biroz jahlim chiqqanini biroz kayfiyatim tushganini his qildim said domla meni noto'g'ri tushundingiz buni chin ko'ngildan taklif qilgan edim men bilmagandim sizga nimadir berib o'z minnatdorligimni izhor qilmoqchi edim bundan boshqasi qo'limdan kelmasdi boqishlari o'zgardi biroz hovurdan tushdi qo'lingizdan keladigan berishingiz mumkin bo'lgan boshqa narsa bor edi nima ekan u mayin tabassum qilib gapira boshladi sizga bir hikoya so'zlab beraman og'ilidagi sigirining orqasidan kun kechiradigan bir kishi bor ekan nimadir bo'libdiyu mol dunyoga hirs qo'ygan bir kishi uning qandaydir ishiga qarashib yuboribdi dunyoparastning shu kichik yordami oldida qarzdor bo'lib qolishni istamagan o'sha odam biroz o'ylanib turgach unga shunday debdi alloh rozi bo'lsin desam bu sen uchun kamlik men uchun ko'plik qiladi yaxshisi og'ildagi shu sigirim bilan buzog'ni olib keta qol voh u odamga uning alloh rozi bo'lsin duosiga bergan bahosiga qarang domlaga qaradim bu hikoyani nima uchun menga anglatganini tushundim u mendan xuddi shu alloh rozi bo'lsin degan duoni kutgan edi men esa unga sigir bilan buzoqini emas bor yo'g'i kichkina bir buzoqchani tuhfa qilmoqchi bo'lgandim kulimsiragancha unga qaradim va ustoz aybga bermang dedim so'ngra so'ngra alloh rozi bo'lsin duosining ma'nosini anglagan holda uning bebaholigini his qilgan holda sizdan alloh rozi bo'lsin Inshaalloh. sizdan ham alloh rozi bo'lsin degancha o'rnidan turdi ustoz ketyapsizmi deya oyoqqa turar ekanman, qo'limni tayab turgan kursim bilan birga yerga yiqilib tushdim nima bo'lganini bu qanday yuz berganini o'zim ham bilmay qoldim yordam kerakmi yiqilgan joyimda qotib qoldim men bu so'zni bu ovozni oldin ham eshitgandim ha bu qabristonda eshitgan ovozim qabristonda eshitgan so'zim edi yotgan joyimda said domlaga hayrat bilan boqdim ko'zlarim aldamayotgan edi bu men qabristonda ko'rgan kishi edi nima deyishimni nima qilishimni bilolmay qoldim ajaba u ham meni taniganmikan sal oldinroq qabristonda uchrashganimizni bilarmikan yuz ifodasidan nigohlardan biror narsani ilg'ash mushkul edi o'rnimdan turarkanman menga iliq tabassum bilan qarab turgan domlaga javoban men ham tabassum qildim alloh rozi bo'lsin katta yordam berdingiz said domla bilan qabristonda uchrashgan o'sha kunni va o'sha damdagi ahvolimni o'ylardim o'sha kuni go'zal g'oyat go'zal tuyg'ular ichida edim hech qachon o'zimni allohga o'sha kundagidek yaqin his etmagan hech qachon o'sha kuni qilganimdek sidqidildan duo qilmagan edim qalbimdan yuksalgan bir iltijo bilan allohim menga yordam ber allohim menga yordam ber der edim so'ngra so'ngra eshitganim o'sha ovoz yordam kerakmi bu tasodifiy bo'lishi mumkin emasdi ha u yerda o'sha odamni qidirganimni topdim ya'ni said domlani uchratdim Ularning hech biri tasodif emasdi hayajonlanganimni his qildim go'yo bir mo'jizaga haqiqiy mo'jizaga ro'para kelgandek edim said domla haqidagi fikrim munosabatim o'zgara boshladi u oddiy kishilardan emasdi allohim senga sig'inaman faqat o'zingga sig'inaman deya duo qilardim nega bunday duo qilganimni o'zim ham bilmayman har holda bunday nozik mavzuda yanglishishni xato qilishni istamas edim qayta qayta allohga sig'indim istig'for aytdim unga tavakkul qildim va tavakkul tuyg'usi ichra uyquga ketdim tush said domlaning oldiga boryapman uning yoniga borib yaxshilab suhbatlashmoqchi masalaga oydinlik kiritmoqchi edim to'rvaliga kelganimda shoshib qoldim chunki uning qayerda yashashini bilmaymanku mashinadan tushib mahallalarni aylana boshladim yo'l yoqasida bir qashshoq kishiga ko'zim tushdi borib sadaqa berdim u sadaqani olgandan so'ng menga qarab hu anavi yerda turgan oq ok avtobusga chiqasiz dedi uning gaplaridan hayratga tushdim lekin unga hech narsa demay to'g'ri u aytgan avtobusning yoniga bordim qayerga borishini so'ramasdan avtobusga chiqdim avtobus xuddi men chiqishimni kutib turgandek darhol qo'zg'aldi to'rvalidan chiqib tog' yo'lidan keta boshladik qayerga qaysi manzilga ketayotganimizni bilmasdim ammo ichki bir tuyg'u bilan said domlaga yaqin borayotganimni his qilar edim atrof birdan qoraydi bir muddat bu yer osti yo'lining tugashini kutdim faqat bu uzun qorong'i yo'lning hech poyoni yo'qday edi tashqaridan odamlarning ovozlari faryodlari kela boshladi dahshat bilan tashqariga qaradim shunda qorong'u yo'lning g'ira shira burchaklarida guruh guruh bo'lib turgan odamlarga ko'zim tushdi ba'zilari gaplashib o'tirishar ba'zilari sharob ichkilik ichishar yana qaysi birlari esa raqsga tushishardi qichqiriqlar qo'rqinchli faryodlar shularniki edi biroq o'zlari buning farqiga borishmas edi bu faryodlar o'zlariniki ekanidan mutlaqo bexabar holda tinmay so'zlashar kulishar o'yinga tushishardi avtobus to'xtadi chiptacha eshikni ochgancha tashqariga qaradi yo'lovchi olmoqchiga o'xshardi g'ira shira burchaklarda insonlarga qaradi so'ngra qo'llarini qulog'iga tekkizgancha azon chaqira boshladi hayratdan qotib qoldim ko'z o'ngimda sodir bo'layotgan voqeani angraygancha şey kuzatib turardim tashqariga qaradim aksariyat insonlar azon ovozini mutlaqo eshitmasdi azon ovozini eshitgan ba'zi birlar esa biror harakat bilan o'tirishlarini sal tuzatar so'ng yana gapirishda kulishda davom etishardi hech kim kelmadi hech kim avtobusga chiqmadi nimadandir xafa bo'lganimni kayfiyatim tushganini his qildim so'ng avtobus o'rnidan qo'zg'aldi chiptachaga qaradim orqadagi o'rindagi o'tirgan o'tirgancha tasbih o'girar nimalardir deb pichirlardi tashqaridagi qichqiriq va faryodlar yanada yuksaldi ko'zlarim avtobusning eshigiga tushdi-yu, dahshatdan seskanib ketdim eshik lang ochiq edi balandlikdan qo'rqadigan kishi tepadan turib jarlikka qaraganda qanday qo'rqsa xuddi shunday vahima bilan ochiq qolgan eshikdan ko'z uzolmay qoldim go'yo qandaydir bir mavhum kuch meni shu eshik tomon tortayotgan edi o'tirgan o'rindig'imga mahkam yopishib oldim o'rindiq qoplamasini changallab olgan qo'llarimni ozgina bo'shatsam bas shamol uchirgan bir pardek avtobusdan tashqariga chiqib ketishimni otilib ketishimni his qilardim chiptachiga hoy birodar eshikni yopsangizchi deya hayqirgim keldi baqirish uchun og'zimni katta ochdim hayqirish u yoqda tursin og'zimdan hattoki biror tovush sas sado ham chiqmadi go'yo og'zim ulkan bir bo'shliqdan iborat edi bu bo'shliqdan na nafas nada bir havo bor edi go'yoki fazoda edim ko'zlarimni mo'ltiratib chiptachiga qaradim u ham menga qarab turar lekin indamasdan tasbeh o'girishda davom etardi shu qo'rquv shu vahima ichida yakka yolg'iz qolgan edim ahvolimga o'zim ham achinib ketdim o'zim uchun chorasizligimdan o'kinib yig'lay boshladim shunda aqlimga birdan robbim keldi darhol allohni eslashim bilan yo robbim yordam ber deya hayqirdim ovozim barcha tovushlarni faryodlarni bosib ketdi butun chinqiriqlarni to'xtatdi bundan o'zim ham hayratda qoldim hozirgina chiptachiga gapirmoqchi bo'lib birgina tovush chiqmagan og'zimdan bunday gumpurlagan ovoz qanday chiqishi mumkin Chiptachiga qarardim hayqirig'imni eshitgan bo'lsa kerak menga jilmaygancha boqib turardi shunda yonimdan shundoq yonginamdan bir ovoz keldi yordam kerakmi allohim yana o'sha tanish ovoz yana xuddi o'sha so'z toshday qotib qoldim shu lahzada otash bo'lib yonayotgan vujudim hayotbaxsh suvga kirgandek his qildim butun jismim rohatlangandek bo'ldi sevindim deyish biroz ojizroq tarif bo'lib qoladi chunki sevinishning qanday yuksak tuyg'u ekanini his qildim go'yo har bitta hujayram sevinch ichra harakat qilardi boshimni sekin asta ovoz kelgan tarafga bura boshladim boshimni burganim sayin atrof yorishar oydinlashib yer ustiga chiqib borardi shundoq yonginamda o'tirgan kishi said domla edi hech bir so'z demasdan menga qarar jilmayib turardi Yuzdan taralayotgan nur avtobusning ichini yoritib yuborgandi go'yo nigohlari esa umuman boshqacha edi menga juda olisdan boshqa bir olamdan qarayotgandek ko'rinardi u muborak ko'zlarga tik qarab turolmasdim tuyg'ularimni birgina harakat bilan izhor qilish maqsadida qo'llari tomon egildim bu muborak insonning qo'lini o'pmoqchi qayta qayta o'pmoqchi edim shu paytgacha hech bir kishiga bunday munosabatda bo'lmagandim biroq endi shunday qilmoqchi edim qilishim kerak edi chunki said domla hech kimga o'xshamagan muborak bir inson edi u ichimdagi tuyg'ularim hissiyotlarimni bilib turganga o'xshardi bu yoqqa keldi said domla sal nariroqda bir daraxtning tagida o'tirardi ayb ish qilib qo'ygan boladek uning yoniga bordim nigohlari o'tkir va g'azabnok edi o'ziga yaqinroq yerni ko'rsatgancha o'tir deya ishora qildi. o'tirdim bir mahluq ekanimni men ham allohning sendek bir bandasi ekanini bilmaysanmi nima deyishni bilmay qoldim bir so'z demay unga termulib turarkanman yana nigohlarida keskinlik va g'azab namoyon bo'la boshladi men senga tog'utni meni tog'ut o'rnida qo'yishing menga sig'inishing uchun tanitganmidim yaxshiyamki payg'ambarlarning va ularning mo'jizalarini ko'rmading yo'qsa ularga sajda qilgan bo'larmiding allohim bu odam nimalar deyapti ulkan bir uyat tuyg'usi ostida ezilganini his etdim yer yorilmadi yu men kirib ketmadim keyin esa holimga achinganmidi biroz yumshoq ohangda gapira boshladi menga qara ey yigit insonni hamma yerda ko'rib turadigan har yerda eshitadigan uning barcha duolarini ijobat qiladigan faqatgina yolg'iz allohdir duolarni qabul qiluvchi parvardigor o'ziga iltijo qilgan nuh alayhissalomni kema yunus alayhissalomni esa baliq orqali qutqardi hazrati nuhning qutulishi kemadan deb bilishimiz qanchalik ahmoqlik bo'lsa yunus alayhissalomning qutulishini baliqdan deb bilishimiz ham xuddi shunday aqlsizlikdir yagona qutqaruvchi qutulish vasilalarini yaratgan alloh taoloning o'zidir qutulishlarni sababdan deb bilganlar esa o'sha sabablarni ilohlashtirgan gumrohlar johillardir tushundingmi tushundim degandek boshimni qimirlatdim bu harakatimdan qanoatlanmagandek takror so'radi angladingmi sekingina tushundim dedim u safar baqirgancha so'radi tushundingmi ma? deyapman men ham ha tushundim tushundim deya baqirgancha javob berdim va Oğuzum o'zimning ovozimdan hayqirig'imdan uyg'onib ketdim angladim robbimga shukur alloh meni kechirsin hech shubha yo'qki har yaxshilik va yomonlik faqat allohdandir biz musulmonlar har yaxshilikni faqat yagona allohdan kutishimiz kerak robbimga hamdlar bo'lsin shukurlar bo'lsin allohga bo'lgan ishonchim e'tiqodim ba'zi xurofotlardan tozalangandan so'ng bunday sof e'tiqodning musulmonlar uchun qanchalar muhim qanchalar bebaho ekanini yana ham yaxshiroq anglab yetdim biz yashayotgan bu dunyoda millionlarcha milliardlarcha inson bor allohga iymon keltirish muhim juda muhim biroq ana shu ishonchni qadrli qiladigan unsur e'tiqodning har turli bidat xurofotdan har turli shirkdan uzoq bo'lishi edi hamma narsaning yagona hokimi allohdir inson uchun ulkan daraja ulkan sharaf aslo shirk qo'shmasdan allohga qul bo'lishdir haqiqiy sharaf va izzat mana shudir sen kimsan kimning kimisan deya so'raganlarda qalbida arshni niyat qilib men arshning sohibi allohning quliman deya olishdir men saljuq allohga hamd bo'lsinki hamdimni eshitgan robbimning quliman endi yolg'iz ham endi chorasiz ham emasman chunki har ishga qodir hamma narsaga hokim bo'lgan robbim bor ana shu robbim shunchalar marhamatli va shunchalar shafqatlidirki menga menday ojiz notavon bir maxluqqa aziz bir vakil bo'lishini va'da qilayotgan edi allohning bir mo'minga bir musulmonga vakil bo'lishi hatto tuklarimni tikka qilgan vujudimning zarra zarralarigacha ta'sir qilgan izzat bergan bir ne'mat edi bu olamlarning robbi bo'lgan allohga yo'nalib va degan saljuq endi yolg'iz ham endi chorasiz ham emasdi rahmon va rahim bo'lgan yagona robbim bor meni har yerda hamma vaqt ko'rib turgan menga mendan ko'ra yaqin bo'lgan ana shu robbimdir ey robbim senga cheksiz hamdu sanolar senga beadad shukrlar bo'lsin oradan ancha kunlar ancha oylar o'tdi o'tgan hafta roppa rosa olti oy to'lgan edi bir necha xil dorilar bilan birga giyohlarni ham ichishda davom etayotgan bosh og'rig'imda kuchayish yoki sezilarli biror o'zgarish bo'lmadi o'tgan shu olti oy vaqt ichida faqat menda va mening oilamda katta o'zgarish sodir bo'lgan oilaviy hayotimiz o'zgargan edi top toza nurday porloq bir hayot ichiga kirgandik bu dunyoga nima uchun kelganimizni bilardik va shu e'tiqodga ko'ra shu idrokka ko'ra yashay boshlagan edik xotirasini yo'qotgan bir inson uzoq yillar shu ahvolda yashaganidan so'ng yana xotirasi tiklanganida nimani his qilsa men ham xuddi shuni his qilayotgandek edim shu xastalik vasilasi bilan o'tmishimni shu dard tufayli qolu balani shu kasallik vasilasidan robbimni va robbimga bergan ahdimni eslagan edim endi kim ekanim nima bo'lganim ma'lum edi ilgarilari sohib bo'lganim barcha yuzaki sifatlarni tark qilgan faqatgina bitta sifatga faqat bir shaxsiyatga mahkam yopishgan edim menga sharaf bergan menga izzat bergan ushbu shaxsiyat allohga kam itoatli qul bo'lish edi bu orada said domlani yana 2-3 marta ko'rdim yana diydorlashdik yana suhbatlashdik yana iymonlashdik fabrikaga 2 marta kelib barcha ishchilarga nihoyatda go'zal nasihatlar va tushunchalar berdi ko'pgina ishchilar bilan samimiy va yaqin munosabatlar o'rnatdi go'yo ularga mendan ko'ra yaqinroq ularni mendan ko'ra ko'proq sevayotgandek tuyuldi ammo qizg'anmadim unga bo'lgan hurmatim va muhabbatim yanada ortdi qanday go'zal inson qanchalar yaxshi musulmon edi u shifokorim zakiba esa o'tgan oyda avtomobil halokatiga uchrab vafot etdi u menga mening o'limim xabarini berayotganda esa shubhasiz o'zining mendan oldin o'lishini bilmagan edi rafiqam shirinning qistovi bilan peshonamdagi o'smaning holatini o'rganish uchun qaytadan rentgen qildirdik aslida men buni umuman xohlamagan edim o'sma kattalashdimi kichiklashdimi endi men uchun buning mutlaqo ahamiyati yo'q edi butun diqqat e'tiborimni fikru zikrimni allohga qaratgan edim hayot tomirim allohning qo'lida edi u xohlagan paytda xohlagan shaklda istagan yerdan bu tomirni qirqishi mumkin edi hatto hozir shu lahzadayoq kesib yuborishi ham mumkin robbim shohid bu o'y menga hech qanday qo'rquv yoki xavotir bermay qo'ygandi aksincha qalbimda umid to'la xushnutlik uyg'otgan edi chunki musulmoncha yashash qanday go'zal bo'lsa musulmoncha o'lish ham xuddi shunday go'zal va yaxshi edi robbim huzurida bo'ynim egilgan yuzim yorug' edi hamma narsaning mutlaq sohibi mutlaq hokimi o'laroq faqat va faqat yagona robbimni ko'rar shu iymon e'tiqod shu ishonch bilan robbimga qullik qilishga harakat qilardim shunday holatda o'lish insha Alloh rahmonning rahmatiga qo'shish deganidir cheksiz marhamat sohibi bo'lgan robbimning meni haqiqiy musulmon shaxsida o'ldirishi uning rizosidan go'zal bir mujda emasmi eng muhimi bu shaxsni bu samimiy va shijoatli musulmon shaxsiyatini boy bermasdan azroil alayhissalom bilan salomlashish va o'lim bilan quchoqlashish edi chunki shunday holatda kelgan o'lim jannatga va jannatning sohibiga yetishuv bo'lishi mumkindi inshaalloh inshaalloh ya robbi shirin bilan birga takror shifokorga bordik rentgen natijasiga ko'ra o'sma olti oy oldin qanday bo'lsa shundan aslo kattalashmagan edi shifokorlarning fikricha xavfli bosqichi o'tgan sekin asta yo'qolib ketishi ham mumkin ekan bu xabarni eshitib na sevindim na xafa bo'ldim balki sizga g'alati tuyular lekin men shu topda miyamdagi bu o'smaning yo'qolib ketishini istamasdim chunki peshonamdagi bu o'sma madan konlarda ishlovchilarning peshonasidagi chiroq kabi yo'limni yoritgan to'g'ri yo'lni topishimga vasila bo'lgan edi negadir bu o'smani yaxshi ko'rib qolganday edim uni o'sma deb emas peshonamdagi nur deya qabul qilgandim mahmud oliqosh peshonamdagi nur ترجمان جل بخار عبد الله.